Даже 20 million, 50 million dollar puli bor bolalarni bilaman. Ishoning Arun ichida. Endi otini aytolmayman, lekin shu darajada. Hammasi to'g'ri boshlagan, lekin tirik qolish nuqtasiga kelib qolganligi uchun ular mashinnikka aylanib qoldi. Bu 200 mingga uchastkasini ko'tardi. Bu yerda 200 mingga ishonsangiz bir 3 ta kvartira beradi. Restoranga kirib 15 minut joy topa olmadim. O'zi sakra olmaysiz 2 metrga. Men 5 metrga sakrayman deb sakrab qo'ygan. Ya'ni prosta haliga aytganimdek domni olib qo'yib olib, meni domim bor. Xudo xolisa 10 yildan keyin sotaman yoki 10 yildan keyin falon bo'l. Yo'q, uni o'sha strategiyasini o'ylash kerak. Nedvijimizdan tashqari alternativ nima yechim bor? Pulni ko'paytirishda aktiv biznesimdan tashqari. Tayyorsiz o'zi javobga. Aslida bo'ldi, men sizga ertaga aytib To есть o'sha ma'lumot bitta yastuk ko'rish kerak. Zo'r qaror. Zo'r qaror. Bitta yastuk ko'rish kerak, agar imkoniyati bo'lsa. Men jo'rttiga so'rab olgan savollarim bor. Aka, shu qayerdan kelgan? 60 million dollarlik tillarni qazib chiqarib olish uchun 30 million pul tikadi ular. Lekin imkoniyatni oshirish maqsadida investorlarni jalb qiladi. Sizlar pul qilmoqchimisizlar deydi. Kellaring deydi. Mana bitta pul bor deydi. Ya'ni davlat shu narsaga biznes darajasida risk qilyapti va qarzlarni olib turib o'sha taraflarga bo'linyapti. Assalomu alaykum azizlar, Kapital loyihasi yana efirda. Muvaffaqiyat markazi ko'p omillari bor, lekin pulni to'g'ri boshqarish, uni to'g'ri ko'paytirish va uni yo'qotmaslik bugungi kunda tadbirkorlarni juda ko'plab savollar orqali bizga murojaatlarni sabab bo'lib turibdi. Bugun biz aynan pul boshqaruvidagi pulni to'g'ri boshqarish va uni ko'paytirish va biznesni investitsiya qilish jarayonidagi xatolar va muvaffaqiyat omillarini siz bilan yoritamiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni Umidjon aka Eshmuhamedov. Umidjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni bejiz chaqirmadim. O'zbekistonda moliya sohasidagi yaxshi ekspertlar, mutaxassislar ko'p, lekin o'zim samimiy yaxshi ko'rgan, havas qilgan va e'tirof qilgan top 3 ta pul ilmidagi shu sohaga mehr bilan, mas'uliyat bilan va mavzuni ashula qilib aytib bera olgan mutaxassislar qatorida hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Rahmat. Loyihaga xush kelibsiz. Mavzu qanchalik aktual? Kapital loyihasi muvaffaqiyat markazi sifatida qanchalik odamlar uchun muhim bo'lib turibdi bugungi kunda? Har doim dolzarb bo'lib kelgan bu mavzu. Sababi kapitalizm taxminan 16-asrlarda paydo bo'lgan bo'lsa, o'sha asrlardan biri bu narsa shu paytgacha rivojlanib kelgan. Buni endi ham yaxshi ham yomon tarafi bo'ladi. Har doim har bitta yo'nalishi, sotsializm deysizmi, qaysi yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar, har doim hamma tarafi plus minusi bo'ladi. Endi hozirgi bugungi mavzuda aynan kapital haqida deyilayotgan paytda har bitta inson u eng quyi soha vakili bo'lsin yoki eng quyi xizmat vazifasini bajarsin va eng yuqori xizmat vazifasini bajarsin, har bitta odamni raqamli kapitalga aylantiradi. U farroshlikdan olayotgan oyligingizdan tortib CEOdan olayotgan katta bonusli sxemalar bo'lsin, hammasi raqamlarga qaratiladi va raqamli kapitalni tashkil qiladi. Kimdadir 100 so'mlik kapital bo'ladi, kimdadir milliard kapital bo'ladi. Zo'r. Hozir qorakamni yaxshi iboralar bo'lardi. Avvaling xor bo'lsa bo'lsin, oxiring xor bo'lmasin dedilar. O'ziga xos iqtibos, fokus qaratsang, ilmga shug'ullansang, mashaqqat olsang, kelajakda aziz bo'lasan degan talqinni. Bugungi kunda pul ilmida yoki biznesda yoki startapda hamma bir xil startda boshlayapti-yu. Lekin o'zimiz ham ko'ramiz, bu kafedagi do'stlarimiz bo'lsin, oshga marhamatdagi do'stlarimiz bo'lsin, klublardagi do'stlarimiz bo'lsin, 10 yil o'tgandan keyin farq boshqacha. Sababi natija yoki bir siz o'zingiz kuzatuvlaringizdagi kimdir A nuqtasi bu yoqda, bu yoqda, B hammada har xil. Birinchisi qo'rquv degan bo'lardim. Chunki insonlarni har bitta insonni to'g'ri kalibri, tajribasi, qarashi, ambitsiyasi bilan ko'p narsa farqlanadi, lekin birinchi o'chiritda men o'zimning tajribamdan ko'raman, hamma tirik qolish strategiyasiga uradi. Aytaylik, kimdir pul topsa uyaladi. Ya'ni endi mashina уже kapital bo'lmay qoldi. Oldin mashina ham kapital bo'lgan, chunki olgan mashinangizni 5 yil haydab, 5 ming qimmatga sotardingiz.
u tarafdan bo'lgan, lekin hozir u narsa yaxshi ham o'yindan chiqdi, lekin uy masalasi hali ham bor. Lekin uy masalasidagi holatdagi kapital bu tirik qolish qo'rquvidagi kapital bo'lyapti ko'p insonlarda va bu nimani tashkil qilyapti desa, u uyni sotish ehtimolidagi appreciation deydi, ya'ni o'sishini o'rganishyapti-da, o'shan bilan chegaralanyapti. Ya'ni uy olib qo'yadi bitta maqsadda strafovka. Mani uyim bor, yana bitta uy oladi, yana bitta oladi. Lekin u uyni o'sishini rejalashtirishmaydi. U uy shu pul necha yil yana ko'payishi kerak, shu pul necha yil tashlash kerak. Hattoki men ko'p insonlarni bilaman, kapitali juda ko'p, uylari bor, hatto arendaga bermagan. Nimaga? Eng qizig'i shuda, ya'ni nimaga desa, birinchi uni ongidagi bu uylar o'sish uchun yoki sotish uchun olinmagan. U faqat va faqat tirik qolishdagi xavfsizlik uchun olingan. Mana masjidda ko'p inson o'sha hozirgi aytilgan ko'p odamlarni olgandagi holat deganda, ular ham shunaqa qilganda kapitalizatsiya, lekin ma'lum bir darajaga kelgandan keyin uni na sotish, uni boshqa investitsiya kiritish, undan yana ko'proq kapital yaratish strategiyasini yoqmagan. Biznesini qotdi, topgan puliga uy oladi, страховка. То есть men qaraganda yoki nimadir holatga kelganda tirik qolish imkoniyatim o'chib qolmasin degan xatar bilan, xavfsizlik instrumenti. Shu holatda aksariyat men protsent yaqinida juda katta baholardim. Ya'niki bu 70, 80, 90% odamlarda bo'ladi. Boshqa ta'bir bilan aytsak, cho'kmaslik strategiyasi bor, uchish strategiyasi yo'q. Xuddi shunaqa. Strategiyalar har xil. Xuddi shunaqa. Keling, mana investorlar psixologiyasi nuqtai nazaridan siz ko'rgan, havas qilgan, hurmat qilgan va qoyillatgan odamlarning strategiyasidagi sizni talqiningizdagi tahlillarni ochib beringlar. Century Towers, в самом сердце нашей столицы. Добро пожаловать! Men endi bir insonni bilaman, otlarni aytmayman. Qoling ayting, bexijolat. Hurmat qilgan insonlaringiz ayting. Havas qilgan insonlar. Masalan, Ibrohim akamni olamiz. Ibrohim akam aktivlari bor. Aktivlari shartta raqamlarga bo'ladilar va ularni qaytish darajasi bor. Aytaylik 4 yildir, 6 yildir, qaysidir darajada qaytish strategiyasini yoqqanlar. Va u yoqilgandan keyin ularda yana boshqa imkoniyatlar ochilyapti-da. Anundan voz kechyaptilar. Uni olyaptilar-da, sotyaptilar. Nega? Chunki uni hozir sotishlari-yu yangi yo'nalishga kiritishlari ularni kapitallarini foiz jihatda hozirgi kelayotgan qiymatdan 2-3 barobar baland. Opportunity cost. Cheklangan resurs. Albatta, ko'p odam bu narsaga podpisatsiya qilishga yoki ideyani olg'a surishga bormaydi. Ya deydi, borimni ushlab qoling degan strategiya bo'ladi. Va bu sizni albatta o'sish strategiyangizdan to'xtatadi. Ya'niki, sizni kapitalingiz hali aytganimdek $100 yoki $1000 bilan baholanyaptimi? Yo'q, o'sha $1000lik baholangan qiymati keyingi kapitalda baholanyaptimi? Nega? Sababi bularda ongida, ko'p insonlarning ongida men $20,000 olib qo'ygan uyim hozir 50,000 deydi. Lekin u hech qachon sotilmaguncha hech qachon 50,000 bo'la olmaydi. U har doim tannarxda baholanadi. Va bu narsani men endi finansist bo'lib aytayapman, chunki boshqa odamlar o'shan bilan maza qiladi. Ya'ni sotilmagan narx bilan o'sha narsa menda bor deb maza qiladi. Qiymati mana shuncha deydi. Albatta. 100 ming olganman, kamida 200 ming deb turadi. Albatta, lekin foyda ikkita holatda
priznaniya qilinadi, ya'ni tan olinadi. Qachonki sotilsa va tannarxdan ko'p bo'lsa. Bu narsani qilmagan bo'lib, o'sha narsa bilan insonlarning ko'pi cheklanadi. Lekin tadbirkorlar bor, hozir aytganimdek, ular aylanish strategiyasiga qo'yadi. Qaysidir miqdorga keldimi, imkoniyat kengisida olg'a surilyaptimi, buni ko'cha narxida sotadi-da, kengisiga ulaydi. Bu xuddi ana tillaga o'xshaydi. Tillada ham narxi o'sishi emas, uni gram o'sishiga qaraladi. Ya'ni tilla necha dollar bo'ladi bu yerga deydi. Mana 1 gram, 2 gram bo'ldimi deydi. Shu strategiyada xuddi shunaqa nedvижимостьga kirayotganlar yoki boshqa narxga kirayotganlar, men 3 xonaligimni 4 xonali qilay deydi, 4 xonaligimni hovliga aylantiray deydi, hovliga aylantirganda 10 sotux qilay deydi, 10 sotuqni 20 sotuq qilaydi. Ob'yomni, kapitalni semirtirish kerak. Va bu har doim chegaralangan resursda doim o'sha strategiyasini beradi. Va buni ko'p odamlar his qilmaydi. His qilmaganligini birinchi sababi haliga aytganimdek qo'rquv bor. U qo'rquvni birinchi poddechkasini yopadi. Endi o'sha bloklar, ustanovkalar yoki bilgan holda, bilmagan holda qabul qilgan to'g'ri yoki noto'g'ri qarorlar. Mana siz ko'rgan, kuzatgan insonlar kimdir Xudo yuqtirgan, kimdir sizga o'xshab o'rganib bu ilmga yetib kelgan, kimdir bilib turib shu ishni to'g'ri qilayotgansa, kimdir bilmay turib to'g'ri qilyapti. Neosознанный kompetensiya. U kuzatuvlar qatta bir shu o'zingiz havas qilgan insonlar, hali Xudo yuqtirgan insonlar kategoriyasi bor, lekin biz yuqtirmagani o'zimiz prokachat qilaylik deydiganlarga bir tavsiyalarmi, bir kuzatuvlarmi? Albatta, u narsa ham bor, ya'ni Xudo yuqtirgan strategiyalar ham bor. Lekin ikkinchi tarafni aytmoqchiman, chunki ko'p odamlar o'ziga bahona qidiradi. Ya unga yuqtirgan deydi. Vaholanki o'sha yuqtirgan insonni tahlil qilsam, men o'zimda ko'rib tahlil qilsam, kuzatganimda ularni qayerda bo'lishi va ma'lumotlarni kimdan birinchiroq, oldinroq qabul qilishi unga yuqtirganlik imkoniyatini oshiradi. Endi savol, u asli yuqtirganmidi? Yokida uni hayotdagi qayerda bo'lishlari, insonlarni bilan kim bilan ko'rishayotganlari, har bitta vaqtida chegara borligini va ularni ma'lumotlarni effektivnostini, ya'ni effektiv darajasini oshirish strategiyasida gaplashadi ular. Ularni tahlil qilib savol berish kerak insonlar. Nega shu men emasman? Nega men qilmayapman shuni? Nega o'sha ma'lumotga men ega emasman? Zo'r. Mana o'sha siz havas. Men hozir ijtimoiy tarmoqda ko'rayotgan insonlarda bahona qidirmaydi. Ko'p insonlar bahona strategiyasiga o'tiladi. Ya'ni endi yuqtirganda deydi, Jahongir akanda tug'mat talab deydi. Yo'q, gaplashsangiz Jahongir aka bilan. Men jo'rttiga so'rab olgan savollarim bor. Aka, shu qayerdan kelgan? Ana ilm tarafdan o'rganmagansiz, bu yerdan o'rganmagan. Shu narsa qayerdan desam, endi hozir aytib bera olmayman, endi sal shaxsiy bo'lganligi uchun oilaviy holat, oilaviy muhit shu darajaga olib chiqib qo'ygan. Ya'ni insonlar bilan gaplashish, men unisida ham o'rtasida turardim, bunisida ham o'rtasida turardim-da, shu yig'ilib menga tajriba bo'lib qolgandi otdilar. Ularni essangiz yuqtirganlik anaqasi Alloh hamma adolat-ku. Harakat qilganga beraveradi, to есть harakat qilganga yuqtiraveradi demoqchiman. Ya'ni faqat bahona bilan cheklanish bu noto'g'ri. Xo'p, mana siz Xudo yuqtirgan o'zingiz super silangiz bor. Men super sila iste'dod deyman. Kuzatasiz, tahlil qilasiz, o'zingiz havas qilgan to'pishda qo'yiladigan insonlar deylik, muvaffaqiyatli, o'xshasam mana shu insonlarni yaxshi jihatini, fazilatini oladigan insonlardan nima insightlar oldingiz va nima jihatini, xislatini o'ziga tatbiq qilishga harakat qilasiz. Balki o'sha Jahongir akam bo'lsa yoki boshqa havas qilgan 3 ta 5 ta eng qo'yiladigan insonlarni suhbatida bo'lgan inson sifatida qaysi jihatiga talpinishga harakat qilasiz? Ibrohim akadan, Jahongir akadan, Zafar akadan olgan strategiyalarim bor. Har bittasini aytadigan bo'lsam, masalan, Zafar akamdan boshlayman, chunki Zafar akamni haqiqatda kuchli deb bilaman va eng olgan narsam emotsionalniy intellekt deydi. Bir narsaga yondashayotgan paytda emotsiyaga berilmaslik va buni logichni qabul qilish. Ya'ni emotsiya intellektni cheklaydi-da, chunki logikani to'sadi. Siz agar emotsiyaga berilsangiz, bilmay qolasiz, logikani ishlatmaganligingiz hisobiga u emotsiya bilan nimadir sotib olasiz. Yo nimadirga sotasiz yoki nimadir xarid qilasiz yoki nima. U o'sha holatda men Zafar akadan tavsiya qilganlar emotsional intellektni o'qiganda bitta yastiq fikrida fikrlashni o'rganganman. Eng olgan narsam. Eng mazza qilib
qabul qilib bo'ldi, og'zim so'lagidagi suv oqib turibdi, xo'p boraman degan joyda ham time out olasizmi? Shunda time out oldim. Bo'ldi, men eshitdim, tayyorsiz o'zi javobga. Aslida bo'ldi, men sizga ertaga aytib То есть o'sha ma'lumot bitta yastu ko'rish kerak. Zo'r qaror. Zo'r qaror. Bitta yastu ko'rish kerak, agar imkoniyati bo'lsa. O'sha imkoniyatni yaratib oldingizmi, bitta yastu bilan albatta siz yaxshiroq qaror qabul qilasiz. Buni Zafar akamdan o'rganganman. Chunki emotsiyada ko'p qaror qabul qilib borganman-da oldin. Qimmatga tushgan. Qimmatga tushgan. Davayda emotsiyadagi qimmatga tushgan va xato qilgan keyslarni, mayli sifrlarni aytmasmiz yo boshqa keyslarni ayting, odamlar o'zi uchun haqiqatan zo'r gap. Men ham shu xatoni qilaman deganini ochib beringlar. Shunaqa, chunki men endi birinchi bo'lgan xatoyimda o'sha haligi qo'rquv narsa o'zimda ham bo'lgan. Ya'niki birinchi pul topganda kvartira oladigan strategiya bo'lganda va uni emotsiyada hal qilib qo'yganman. Emotsionalniy hal qilganman. Oradan 2 yil o'tgan, o'zini narxida zo'rg'a sotganman. Ya'ni u emotsiyada o'sha urovingda ko'proq narsaga berilib qo'yganman. Keyin o'zimni tahlil qilganimda qanaqa qilib logichniy finansist odam bu qarorni qabul qildi deganda u uchrashuvda emotsiyaga urganligi uchun emotsionalniy holatda men u narsaga podpisatsiya qilib qo'yganman. Ya'ni emotsionalniy intellektimni noto'g'ri ishlatib qo'yganman. Bu bitta pakubkada bo'lgan. Ikkinchisi odamlarning orasida bo'lib qoladi. Chunki siz do'stingiz, yaqinligingiz bo'lganligi uchun do'stingiz bilan shartnoma tuzgan paytda emotsiyaga berilib turib, u narsaga ham podpisatsiya qilib qo'yganman, lekin bozorda u $1 turadi. Men $10 ga podpisatsiya qilganman. Tegidagi $9 narxi qanaqa desa, El qatorisi boshqacha. El qatori $50. Xuddi shunaqa. O'zi hozir mana shu $5,000 ga kelsa, $5,000 ga nima kelsa, $5,000 ga o'sha narsaga erishgisi kelyapti, u $5,000 to'lashga rozi. O'zi qanaqa edi, el qatori $50 bering deganda, o'sha orasidagi $4,950 pul emotsiyada narxi bo'ladi. O'shaning uchun Zafar akamdan shu narsani olganman. Emotsiya masligini ertalab uxlab turganingizdan keyin ham ishonch hosil qilsangiz, bu tasdiq topiladimi, qanaqa bo'ladi? Mana yaxshi сделка. Bir kun o'ylangan. Success storyni ayting. Bugun sevdim, intuitsiya bo'ldi, uxlab turdim, baribir ertasiga men bu bo'lsa bu to'g'ri qarorligini endi ko'rsatadi. Eng zo'r paytda o'zgarmaslik holati bo'ladi. Ko'p odamda sodir bo'ladi. Masalan, men bitta yastu o'ylab ko'ray degan paytimda ham gaplashib ketasiz, roldasiz, ovqatlanmaysiz, u yonadi bir xil payt, chiq yonadi. Ertaga men bunga gaplashishim kerak, men bu narsani aytishim kerak, va'dalashdim deyiladi, o'ylanadi. U uyquda ham sodir bo'ladi. Даже o'ylaganingizdan keyin ertalab turgan paytingizda aynan yana o'sha qaror bo'lsa, men yana bitta strategiya qilaman. Menda notes degan punkt bor. Nima strategiyada qaror qabul qilinyapti? Bunda kimning tajribasi ko'proq? Masalan, yer olishdagi holatda bo'lgan holatda o'sha tajribasi ko'p odamga telefon qilaman yoki uchrashaman. Aka, men bugun bittasiga mana shunaqa va'dalashim kerak. Mana shunaqa holat, mana bunaqa deb keysiga gapirib beraman. U odam tajribasi ko'p-ku, u ko'p qo'yni yerkan, yo'q, mamlakasiga olib borsang bo'ladi. Men bitta to'xtasang shunaqa, chunki u rayondagi bozor o'zi mamlakat degan narsani gapirib beradi. Ya'niki uni kartasida mamlakat narsalar bor. Shuni ishlatib turib, men bu yoqqa to'xtasang bo'ladi. To'xtagan narxing o'zi aslida bozorning narxi bo'ladi. U narsani bilib olgandan keyin, intilish bormi, intuitsiya aytayotdim shu narsani olishni, o'tib borganimdan keyin uni kartasini ochishni boshlayman. Ochishni boshlaganimdan keyin u qaysidir darajada meni savdolashish strategiyamdagi darajamni oshiradi. Xiyriga boradi, sizga ustuvorlik beradi. Albatta. Bu emotsiyani pasaytiradi va to'g'ri qarorlarga olib keladi. Мясlo rejim bo'ladi. Ham emotsiya saqlanib qoldi, ham trezvisi gibrid qildingiz, o'shandan keyin qaror qabul qildingiz. Shunaqa. Demak, bu ijobiy. Albatta. Faqat o'zi emotsiya bo'lsa, nima bo'lsa, el qatorisini hisobda keyin yeb qo'ygan holatlarimiz bo'ladi. Bu bizga qimmatga tushadi. Ekonomni zarobatini yo ekonom qilamiz, o'sha tejaladi. Zo'r. Investorlar psixologiyasida boya siz aytdingiz, kimdir tilla keysi dedingiz, kimdir mana O'zbekistonda populyarni bo'lgan недвижимость keysi. Yana nima instrumentlar bor? Bugun insonlar resurs sifatida, kapital sifatida puli ortiq bo'lganda, umujonaga tajribali mutaxassissiz, moliyachisiz. Mayli, endi men davlat sektorida ishlayman yoki deylo yaxshi B2G sektorda ishlayman, B2B sektorda ishlayman. Top menejerman. Bugundan boshlab ortiqcha rezerv kapitallarim paydo bo'lyapti. Kimda 5,000, kimda 15,000, kimda 55,000, kimda 100,000, kimda 500,000. Shunaqa paytda bugungi kunda O'zbekiston bozorida o'zbek tadbirkorlar yoki o'zbek jamiyatdagi insonlar uchun instrumentlar nima? Mablag'ni to'g'ri boshqarish, to'g'ri ko'paytirish. O'zi ikkiga bo'linadi har doim.
kapitalni ikkiga bo'laman har doim. Ikkiga bo'layotgan paytim nega bo'laman? Chunki men o'sha 24 soatimni narxini hisoblayman har doim. Ya'ni meni aktivniy holatimdagi narxim nechi pul, passivniy holatimdagi narxim nechi pul. Ya'ni siz kapitalga kirayotgan paytingizda ham xuddi shunaqa bo'lasiz. Siz aktivniy holatingizda nechi pulga olib chiqmoqchisiz kapitalingizni, passivniy holatda nechi pulga olib chiqmoqchisiz. Bu ikkita yo'nalishdagi qoida. Ya'ni inson aktivniy holatidagi kapitalni oshirmoqchi bo'lsa, demak u kapitalni oshirishdagi vazifalari, operatsiyonkada qatnashishlari, hamma narsasi rol o'ynaydi va bu qimmat yuradi. Ya'niki buni qaytish ro'yi, ya'ni tikkan pulingiz ro'yi 2-3 yilda chiqishi mumkin. Buning narxi. Hozirgi paytda shunaqa hozir 6 yilga ko'tarilgan paytda 6 yilda chiqishi mumkin. Endi qaysi okeanga kirishingizga bog'liq. Qizil okeanda 6 yil, Galovoy okeanda 3 yil. Bu narsani bildingizmi? Keyin ikkinchi yo'nalish bor. Bu passivniy yo'nalish, passivniy kapitalni oshirish. Endi ko'p odamlar kapitalni o'tayotgan paytda harakat qiladi aktivniyga o'tishga, sababi aktivniy ko'p foyda keltiradi va ko'p tashiydi. Lekin miyasida har doim passivniy kapitali bo'lishni xohlaydi. Chunki passivniy kapital ishlamaganda kelish kapitali bo'ladi. Chunki aktivniydan farqli-da. U aktivniyda ishtirok etsagina oshadi. Passivniyda ishtirok etmasdan oshishga harakat qiladi. Demak, har bitta bizani ko'rayotgan odam birinchi aniqlik kiritib olish kerak, qaysi kapitalga kiryapti, aktivniy kapitalgami yoki passivniy kapitalgami. Endi passivniy kapitalga haliga aytganimdek o'sha tilla bo'lsin, hozir blokcheynlar, bitcoinlar chiqyapti masalan, yokida eng zo'r anaqa o'sha chegaralangan resurslar deyiladi. Bu o'sha yerlardir, uylardir, qanaqadir mulklarga kiritib passivniy daromadini oshirish. Lekin passivniy daromadga kirayotgan paytda albatta va albatta qanaqa summadan qat'iy nazar u qanaqadir qiymatda qaytishi kerak. Ya'ni prosta haliga aytganimdek domni olib qo'yib olib, meni domim bor. Xudo xolisa 10 yildan keyin sotaman yoki 10 yildan keyin falon bo'l. Yo'q, uni oshish strategiyasini o'ylash kerak. Masalan, oddiy misol, bitta yaqin do'stim, yaqinim, shunda mashinadan olganman-da. Hoy baraka topkir. Bolasi endi tug'ildi. 1 yosh. Uchastka quraman deyapti-da. Uchastka quraman, bolamga deyapti. Hali bolasiga 18 yil, 20 yil bor uylanishiga. Men qaysi darajada yoqasidan olganman-da даже. Hoy baraka topkir. Shu tikayotgan pulingni men yoqqa tikkin. Birinchidan 6 yilda arendadan, ijaradan pul keladi va buni qiymati sen qurayotgan joyga nisbatan 3 baravar oshadi. Uylanayotgan paytda buni sotib 18 yil bor-ku, 3 marta takrorlasa bo'ladi-da. Sotib keyin uchastka ola olasan desam ko'ndira olmagan. Qo'ydi. Boshqa ortmadi. Siz ko'rgan narsani ko'rmayapti. Shunaqa. Bu bitta muammo. Bo'lgan voqea. Даже ko'rayotganlar uni aytadi ham. Men to'g'ri gapiryapti o'yinchoq. Shu darajada bo'lgan. Nega? Chunki uni qo'rquvida uni farzandli joyli bo'lib olishi birinchi prioritetga chiqqan. U pulni aylantirib pul qilish imkoniyatida emas niyati. Uni niyati hech bo'lmaganda farzandini xavfsizlik strategiyasidagi joyli qilish. Hozir o'sha yerda $200,000 pul yotibdi. Lekin xamir olib kelayotgani yo'q. Ishlatsa tilla ishlata olsa. Shunaqa. Vaholanki o'sha pulni men yoqqa tikkanida edi. U уже 6 yilda chiqib bo'lgan bo'ladi. Nimaga tikish kerak? Men bu yoq deganingiz nima? O'sha men bu yoqlarni ham ochib beringlar. Masalan, men bu yoqqa degani o'zi bo'layotgan voqea Toshkent City'da uy berayotgan edi. Boshlanishida $670 dan anaqa kvartirasi. Eng fursati edi. Uni bilaman-ku, men shaharda yuribmiz-ku. O'shanga kirgizmadi-da, u borib Nazarbaydan uchastka qurdi. O'tki yer arzon yerni olgan, bu yerda ham yer, bu yerda ham yer. Lekin qurilish narxi ikkalovida bir xil. Bu 200,000 ga uchastkasini ko'tardi. Bu yerda 200,000 ga ishonsangiz bir 3 ta kvartira beradi. Agar oyma-oy to'lab borganda. Hozir so'rang, kvadratini nechi pul? 4,000 dan. 4,000 dan kvadratini sotyapti. 670 ming narsa. Cho'zu. Buni qilganda edi, bittasini sotib, undan zo'r uchastka ola oladi. Hozirgi mana oradan hali 18 yil to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Oradan 4 yil, 5 yil to'g'risida gap ketyapti. Shu darajada. Bu birinchi passivniy yo'nalishdagi yo'nalish. Kapitalni keyin aktivniy yo'nalishi bor. Aktivniy yo'nalishda
odamlar pul tikkan pulini qisqa muddatda, ya'ni ro'yidagi muddatini aniqlashni olish kerak. Ya'ni aniqligi qancha? Ro'y bu masalan $100,000 kiritsangiz, shu $100,000 necha yilda qaytadi? Qaytadi deganda ham qiymatini ushlab qolsin, ham o'sha tikilgan puldan foyda kelsin degan. Foydasini hisoblab turib aytilyapti. Investitsiya kiritilayotganda kelayotgan foydasi necha yilda o'sha tikilgan summaga chiqadi. Va bu aktivniy holatda boshqacha o'ynaydi. Chunki u yerda risk bor, risk katta va risk katta joyda foyda ham katta bo'ladi. Qatta risk katta bo'lsa, foyda ham o'sha yerda zo'r bo'ladi. Aktivniy holatga kiritiladi. Demak, birinchi tavsiya qiladigan odamlarga aktivniy holatda oshirish imkoniyatini yaratish kerak, lekin har doim portfelni ko'paytirishga va portfelni ichida albatta passivniy kapitali bo'lishi kerak. Xo'p, strategiya aktivniy kapital va passivniy kapital deganda недвижимостni talqinda endi ochib beraylik. Nima degani? Men недвижимость oldin passivniy kapital qaysi holatda bo'ladi? Men недвижимость biznesga kirsam, aktivniy kapital sifatida qanaqa bo'ladi? Farqini ochinglar. Farqi shundaki, agar недвижимостni oladigan bo'lsa, farqi passivniyda pulni tikib qo'yasizda, uni arendasi yoki qiymati oshishiga tikiladi va arendasidan pul olib turasiz, bu passivniy kapital bo'ladi. Недвижимостda aktivniy kapital недвижимостni o'zi tovarga aylanadi. Masalan, Ibrohim akada hozir mana Centers qilayotganda, ulardagi holat asosan недвижимостni o'zi anaqa tovarga aylangan. Ya'ni aylantirilayotgan aktivniy anaqa недвижимостda Murod Buildingni olasizmi, umuman qurilishdagi har bitta odamni olgan bo'lsangiz, uni aktivniysi недвижимостda o'zi, uy joyi o'zi tovarga aylangan. Ular tovar qilib sotadi o'sha narsani. Uni sredniy cheki baland bo'lganligi uchun uni kapitalini oshish qiymati ham xuddi shu darajada baland bo'ladi. Ya'ni недвижимостga kirgan insonlarning kapitali har bitta uyga sredniy cheki taxminan 50 ming, 60 ming, 100 ming dollar bo'lganligi uchun uni soni bilan lokatsiyasi, boshqa kiritilayotgan qiymatlari tovarga aylanganligi uchun u tovarda bo'ladi. Endi ularning keyingi qadami nima bo'ladi? Aktivniyda qatnashganda desa, birinchi bitta dom quradi, uning ichida 30 ta xonadon bo'ladi. 30 tani sotgandan keyin haligi tilladagi ishlaydi. Keyingisida 30 ta xonadon oshish kerak, ya'ni hajm oshish kerak. Summaga nisbatan emas, chunki summa bitta logika bor. Summa qanaqa o'ynaydi desangiz, bu yerni 20 ming dollarga olgansiz-ku. Qurilishda 20 ming dollarga tikdingiz, siz qanchadir foyda topdingiz, keyingi yerni 20 mingdan olmaysiz. Uni 30-40 mingdan olasiz. Demak, sizni bu yerdagi topgan foydangiz o'tdagi yerga kirib ketadi qanchadir. O'shaning uchun ularda ham hajm katta rol o'ynaydi. Ya'ni hajmga e'tibor berib turib, men 27 ming kvadrat metr quryapman, 50 ming kvadrat metr quryapman, 100 ming kvadrat metr quryapman degan strategiya kapitalni investitsion loyihasini oshiradi. O'shaning uchun har bitta qurilishda yurgan odam birinchi bitta domni qurgandan keyin undan keyin hajmga nisbatan oshishi strategiyasini qurish kerak. Chunki hajmga nisbatan strategiyasini oshirmasa, u bir kun kelib yoshligimda men недвижимость bilan shug'ullangan degan chegara bilan to'xtaladi. Nega? Chunki kirishdagi bu industriyaga kirishdagi baryerlar oshib boradi. Hozir ham oshgan. Hozir уже million puli bor odam недвижимость bilan shug'ullanmaydi, bankrot bo'ladi. 3 yilda kapitalizatsiyasi urilmay qoladi-da, qaytish summasi kela olmasligi to bois u boshqa aktivniy biznesga nisbatan kam pul topadi. U уже unga qiziq emas. O'shaning uchun kirish baryerini oshirsa, bizneslarda o'zi industriyada odamlar shakllanib qoladi. Hozir ko'p именно недвижимость bilan shug'ullanayotgan odamlar ular har doim hajmga nisbatan tovar chunki hajm oshishi kerak-da, tovar soni ko'payishi kerak, ya'ni kvadraturasi ko'payishi kerak. Ana o'sha kvadraturasini ko'paytirish strategiyasida tepaga chiqib oladi. Zo'r, tepaga chiqqan liderlarni qo'yaveringlar. Farqi yo'q, masalan, Centers Towers bo'lsin, yo Golden Lake bo'lsin, bitta masalan deylik 107 ming kvadrat, 200 ming kvadratdan ziyod pul bor. Oddiy bizga o'xshagan, ya'ni Murod Buildings yo Murod Nazarov, Centers Towers, Ibrohim Mamasaidov yoki Jahongir aka bo'lmagan odamlar 2 ta kvartira, 3 ta kvartira, 5 ta kvartiralarni ham psixologiyasi shunaqami? Har doim bitta narsa bor. Xuddi bitta akamiz hozir esimda yo'q. Oshqozon anaqa ritmida tushuntirib berganlar. Masalan, tepaga chiqib qolayotgan korxonalar bor qurilish biznesida, o'sha Golden House deydi, masalan, birinchi chiqqanlarda. Ular qorindagi eng katta qismi oshqozon bo'lsa, oshqozon shaklida bo'lgan. Lekin kimdir kichkina bo'lib turib, jigar yoki pochka bo'lib o'sha qorindagi holatdagi market ulushiga kiradi.
Va buni agarda u inson aqlli bo'lib, to'g'ri rejalashtirib, haliga aytganimdek hajmga nisbatan oshirib borsa, bir kun kelib oshqozonga aylanadi. To'g'ri yo'nalishda yurgan odam, ular kichkina biznesda bo'lib, endi qurilishga kirgan bo'lsa ham oshish imkoniyatini oshira oladi. U qachon? Ikki xil holatda. Birinchi holat pul oqimini qattiq kontrol qilish kerak. Pul oqimi uni sindiradi. Muhim cash flow. Juda muhim aynan qurilish biznesida. Chunki qurbi yetmagan holatda pul oqimiga nisbatan katta zina tashab qo'ygan bo'lsa, ya'ni katta zinada sakrab qo'ygan bo'lsa, unaqalar ko'p, juda ko'p. Mana hozir qanchasi yomon odamlar emas ular. Ishoning, hozir qurib, sotib, men qilaman deganda umuman yomon niyatda boshlamagan. Hammasi to'g'ri boshlagan, lekin tirik qolish nuqtasiga kelib qolganligi uchun ular mashinnikka aylanib qoldi. Lekin tegirib olsangiz boru, ular hech qaysi yomon emas. Niyat mashinnik bo'lmagan. Umuman bo'lmagan. O'sha payt shu ilmdan bexabar bo'lganmi? 100% pul oqimini kontrol qilishni bilmagan. Shuni hisobiga bu narsalar yiqilishni boshlaydi. Ya'ni o'zi sakra olmaysiz 2 metrga, men 5 metrga sakrayman deb sakrab qo'ygan. Sakrayotgan, uchayotgan paytda uchayotgan paytda 5 metr tusha olmasligini bilib qoladi-da. Keyin nima deydi? Chunki sakrab olgan o'sha, ya'ni ko'tarilib olgan osmonga. Arovdan sakrayotgan paytda 5 metrlik arov bo'lsa, bittada o'tib ketaman degan. Bitta sakraganda o'sha orasida 2 metr o'tgandan keyin nariyoqqa o'ta olmasligini his qilib qo'ygan-da. Voy, cho'kdimi degan. Anaqaga ariqqa ichiga tushib ketayotganlar bor. Juda ko'p. Даже 20 million, 50 million dollar puli bor bolalarni bilaman. Ishoning, arun ichida. Endi otini ayta olmayman, lekin shu darajada. Ya'ni o'sha 20 million kapital yo'q. Uje yo'q. Nega? Chunki sudebniy holatda распределение qilinadi. Ya'ni tarqatib yuboriladi. Yopiltiriladi, korxona taqdirlanadi, kapitalizatsiya urolmaganligi uchun, обязательство oshib ketganligi uchun, majburiyatni qoplash uchun haligi kapitalni majburiyatni yopilaveradi. Lekin kapitalni yopayotgan paytda bu narsa bozor narxida baholanmaydi. Qarang. Uni odamlar harakat qiladi-da, keyin tipirchilab sotamanga tushadi. O'sha zapret bor. Sotaolmaydi. Askiga moslayveradi keyin. Zapret ham bor, bosololmaydi. O'shaning uchun bu kapital anu majburiyatda tan narxida yopiladi. Buni ko'p odam bilmaydi. Bilmay sakraydi. Hayot yaxshilik qimmat oladi. Shunaqa. Taqdiri qancha holatlarni. Lekin zamon bo'ldi. Ya'ni 2018 dan 2022 gacha bo'lgan periodda ko'p odamlarni, ko'p tadbirkorlarni raqamiga orqasiga nolni qo'shilishi boshladi. Nimaga? Qandoq? Shamol yaratdi. Fursat. Varray. Shamol uchdi. Nechinchi yillar varraydi? Mana shu 2018 da kim reaksiya qilgan bo'lsa, ularning orqasidagi nollarga 2-3 ta nol qo'shilishi boshladi. 18 dan 22 2018 dan 2022 gacha. Bu 22 gacha. Chunki vallarning obratkasi bor. Vallarning obratkasi talab bo'lgan paytda taklif beriladi. Taklifda 2018 dan 2022 gacha berilgan holatda u narsa zo'r ishladida, keyingi qadamga chiqib olishdi, to'ys daraja ko'tarildi. Lekin talabda ham pulli chegarasi bor, kapitalli chegarasi bor. Davlatga nisbatan kapitallar har xil o'ynaladi. Kerilgan kapital qurilishga berildi, qurilishdan keyin sartaroshgacha boradi bu kapital. Berilgan kapital распределение bo'lib, hamma industriyaga bo'linadi. O'shaning uchun rivojlanayotgan davlatlar yangi O'zbekiston deb kirilayotgan paytda xalqaro standartlar olinadi. Xalqaro standartda eng zo'r kapital industriyani rivojlantirish va qurilishni ko'paytirishda bo'ladi. Bu kirish eng zo'r kirish bo'ladi. Xo'p, mana 22 o'tdi. 25 gacha nima bo'ldi? Yana 30 gacha nima prognozlar bor? 22 gacha bo'lgan. Umid va qo'rqitishlar aytib keldik. Qattiq bo'ladi. Bu narsalar davlatga nisbatan olinadi va ularning VVPsiga qarab olinadi. O'sha VVPni oshishiga qarab turib qo'yiladi. Ya'ni hozirgi davlatimiz tarafidan qo'yilayotgan stavkalar qanaqa o'ynaladi desa, qurilishga beriladi va bilimga, yangi industriyalarga rivojlantirishga, tadbirkorlikni rivojlantirib, chunki tadbirkorlar rivojlansagina biz olingan qarzlarimizni to'lash imkoniyatimiz oshadi. Tadbirkorlarning bilim darajasi, lgotalar, voy chet elga chiqib, mana restoran ochib, masanga dotatsiya beraman deyapti yoki ta'limda soliqlarni olib tashlanyapti. Bu bekorga emas. Nega soliq olinadi? Chunki bilimli bo'lgandagina chetdan imkoniyatlarni olib kirish mumkin. Boshqachasiga iloji yo'q. Bu risk asosida tikilyapti.
Ya'ni davlat shu narsaga biznes darajasida risk qilyapti va qarzlarni olib turib o'sha taraflarga bo'linyapti. Alhamdulillah bizda hozir ketilayotgan strategiyada aholimiz nisbati ham resurslarimiz oshib borayotganligi tufayli imkoniyatlar oshiryapti. Ko'tarsangiz hozir ta'lim yo'nalishida oldin Garvardga hamma kirganmi, kirmagan. MITga hozir ochilyaptimi? Garvarddan kiryapti, MIT ham kiryapti. IELTSdan 22 yil 9 olinmaganmi? Hozir mana haftasiga chiqyapti. Bular nima desa, demak tikilayotgan narsalar ma'lum bir darajada, qaysidir foizda o'sha joyiga yetib borayotganlar bor. Bu narsani nima yaratadi desa, imkoniyatni yaratadi. Chunki 22 gacha sochilgan pul уже obratga qiymatini berish kerak. Lekin bu davlat darajasida chegaralangan bo'ladi. Chunki davlat darajasidagi chegaralangan pulga yana dalshi shunaqa ketiladi deyilmagan-ku. Chunki bizni VVP'mizni foizga qarab turib qarz olish imkoniyatimiz bor va buni chegarasidan o'tib ketish kerak emas. Masalan, hozir 115 milliardga chiqqan bo'lsa, bizani yalpi ichki mahsuloti darajasi va shunga qarab turib davlat qarz oladi va bu qarzni rivojlantirish uchun tikiladi. Turizmni rivojlantirish uchun gostinsiyalar qurilishi kerak yoki yo'llarimiz yaxshi bo'lishi kerak yoki-da tadbirkorlar rivojlanishi uchun elektr toklari, atomli stansiyalari, solar panellari dotatsiyalarga berilyapti. Qo'ylaring, ishlatlaring 20% skitkada. U nega bu narsalar yaratiladi? Chunki ishlab chiqarishdagi pul aylanmasi tezlashishi kerak. Tezlashishga stavka qo'yiladi. Bu endi makroekonomika masshtabdagi zoom out ishlaymiz. Endi zoom in oddiy xalq nimasiga kirsak, bugungi kunda eng распространенный investorlar psixologiyasidagi instrumentlar va takliflar nima bor O'zbekiston bozorida? Hozir O'zbekistondagi holatdagi instrumentlarda eng katta urg'u beriladigan aktivniy kapitalni rivojlantiradigan yo'nalishlar, men qo'rqmasdan aytardim, bu servis yo'nalishidagi bizneslar. Ya'ni ishlab chiqarish yoki boshqalar alhamdulillah o'zini darajasida ketayotgandir, undan ham yaxshi ham ketayotgandir, lekin hozirgi holatimizda hali juda ham ochilmagan Goluboy okeandagi servis bizneslari bor. Nima masalan? Juda ko'p. Masalan, IT yo'nalishida hech qaysi hali biz 90% darajadagi servis yo'nalishlarini qo'ymaganmiz. O'zbekiston darajadagi 38 million aholiga. Nima masalan IT darajasidagi nima servislar massiv qo'polqotgan kafega o'xshab hamma iste'mol qiladigan nima servislardan foydalanadi biznesmi, shaxs B2Bmi, B2Cmi boshqa? Juda ko'pda, masalan, o'zi servislar ketayotganlari bor. Oddiy kiyim yuvish servisi deylu, gilam yuvish servisi deylu. Hozir sartaroshchi даже servisi anaqa maksimal darajaga olib kelinmagan. Xohlagan servis ko'rsatadigan holatda o'sish imkoniyatlari ko'p. Umuman, masalan, hozir olsangiz, masalan, tozalash servisini olsangiz, qo'yilmagan. Nega? Chunki o'sha insonlarning puli ko'paygandan keyin yoki pulli yetishmaslik holatida u odamlar servis organizatsiyalar imkoniyatini oshirib turib, ishlayotgan odamdan 2-3 barobar foydalanishni boshlaydi. Ya'niki, masalan, uyga tozalash servisida har 15 kunda o'sha pul ko'paygan sari o'sha odamni o'zi qilgisi kelmaydi, uni kimgadir qildirgisi keladi. Nega? Chunki u bu narsaga, vazifaga bajarilayotgan vaqtini boshqa joyda ko'proq qiymatga ola oladi. O'shani hisobiga
boshqa odamni jalb qiladi. Endi bu odamlar noto'g'ri tushunmasligi uchun aytyapman, bu boy kambag'alga nisbatan emas. Har bitta narsani samaradorligi nisbatan urilishi bilan baholanadi. Uyda ovqat qilgandan ko'ra ko'chaga bola chaqamlar zavtraga yoki obedga chiqishim arzonroq, vigidroq bo'ladi. Keyingi 5 yil, 10 yilda oshxona bo'lmaydi. Uyimizda. Даже shu darajaga keladi. Nega? Chunki o'tda qilingan, sarflangan narsani siz tashqarida arzonroqga olasiz va uni servis darajaga olib chiqishadi. Ha, mana ozdomlarda oldingidagi oshxona, oldingidagi zallar, oldingidagi nimalarga bo'lgan ehtiyoj yo'q. O'zi realni olsangiz ham bo'ladi. Kecha bitta akamiz hajdan keldilar, bitta borsam, hamma yoq mehmonxona kutadigan xonalarda, yakka kirsangiz ham katta zal mehmonxona, yakka kirsangiz ham katta zal mehmonxona. Ya'ni o'zim aytdim keyin, aka, oxirgi marta bu xonaga qachon kiruvdingiz debdi. Masalan, namoz o'qigani kirganmiz, hech kim chiqmagan bu xonaga, lekin vaqti zamonida bunga talab bo'lgan. Master bo'lgan. Hamma uyga mehmon kutgisi kelgan, o'sha joylarda mehmon kutilgan o'sha davrda. Lekin hozir yo'q. Nega? Chunki bu narsalar servisni hisobiga arzonlashtirish imkoniyatini yaratadi yoki qiymatni, vaqtni nimaga qadrlashgandan ko'ra kafega mehmon kutish vigidroq. Shunaqa. Matematikasi ham vigidmi? Hamma narsasidan vigidmi. Даже keyin muomala qilishdan tortib hammasida. Nega bu narsalar sodir bo'lyapti? Nega gaplar oldin uyda emasda, endi ko'chaga chiqdi desa, chunki uni qiymati va vaqti sizni bajariladigan, dam oladigan vaqtingizga nisbatan arzonroq bo'ladi. Muhiti ham. Muhiti ham. Bizdagi stoldan ko'ra liboy restoran, kafeda qudalarni chaqirib, mana shunday qilib tursangiz bo'ldi. Shunaqa? Nabarat xotin bola chaqa keladi ham, mamda qiladi, rahmat deb turaveradi. Kim qanaqa tushunsin, bu baribir xolismi, xohlamaysmi bu tarafga yuradi. Trendlar o'zgaradi. Trend o'zgaradi, chunki o'sha oshxona degan holat ham borgan sari kichkinalashib ketyapti, ahamiyat berasiz. Shuning mana bolalarimiz ham ada dastavkadan steak etvoring, ada dastavkadan pizza etvoring, ada dastavkadan sushi etvorlikka o'tyapti. Nega? Chunki uyda qilinganda. Uni dars tayyorlashga sarflash vaqti otasiga ham kerak bo'lyapti. Chunki o'sha farzand albatta. Chunki bunga hozir tiksa, buni narxi $1000 baholanadi kelajakda. Uni uzatgan paytda ham bu $1000 olib kelish qiymati oshganligi tufayli $300 ga ana ishchi chaqirsa bo'ladi. Buni hozir odamlar meni noto'g'ri tushunmaydi. Pomidor atsalar ham o'tiradi. Mayli, balki-da, lekin ishoninglar, shu tarafda yurgan insonlarning qadri va darajasi har doim kichik ishlar bilan bitadigandan yuqori yuradi. Demak, holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Qaysi fikrlaringizga qo'shilasiz, qaysi fikrlaringizga qo'shilmaysiz? Trendlar o'zgaryapti. O'sha opportunity cost deymiz. Vaqtdagi cheklangan, bu yerga ketgan pulim 100 so'm adasha bo'lsa, bu yerda 1000 so'm beradigan bo'lsa, fokusni, bilimni unga harakat qilamiz. Endi siz mana servis deganda aktivniy biznes dedingiz. Servisimdan oltirsam, passivniy instrument sifatida nima takliflar bor bugun O'zbekistonda? Passivniy instrumentlarda juda ko'p anaqa. Endi hozir bizani ongimizga kirgan bitta anaqa bor. U ishoning, xohlang Amerikada o'qib keling, xohlang Angliyada o'qib keling, qayerda o'qib kelmasangiz ham bizda bitta zo'r miyamizga kirib qolgan instinkt bor. Anaqadan keladi, o'sha qon-qondan keladi. Pul topishni boshlasang deydi, birinchi mashina olinadi, ikkinchisi uylaniladi, uchinchisi uy olinadi. Bu tendensiya DNK'mizda bor va bu uy olinayotganda faqat bitta iltimos, passivniy hech bo'lmaganda ijaraga berib olib kelish imkoniyatini yaratish kerak, agarda o'zi turmasa. O'zi tursa bo'ldi, o'zini, chunki arendaga turgandan, demak, o'zinikiga uyga turib imkoniyatni oshiradi. Bu bir. Ikkinchisi bor, o'sha zamonli aholi ko'payayotganligi bois, o'sha ahamiyat bersangiz, bitta xonadon o'sha majbur uni bolasini keyingisi uylanishi uchun ikkinchisini ijaraga chiqarish imkoniyatini o'ylashyapti. O'sha ijaraga chiqayotgan paytda sizda ikkita imkoniyat bo'ladi. Kapitalni juda o'ylashligini xohlardim bu narsaga to'g'ri bitish kerak. Nega? Chunki ijaraga chiqsangiz majburiyat bo'lmaydi, faqat o'sha ijara haqqini to'lab yurish bo'ladi. Lekin inson o'ziga mas'uliyat yaratish strategiyasini qo'yish kerak-da. Uni o'sha ijara summasi osmonga uchmaslik strategiyasida ma'lum bir 4 yil yoki 5 yil turgan paytda o'sha uy o'ziga qolish strategiyasini o'ylash kerak. Ya'ni kapitalni boshidan ko'rish kerak. To'g'ri, ijara taxminan bir $500 bo'lishi mumkin yoki kapitalga o'tkazayotganda $800,000 bo'lishi mumkin, lekin orasidagi farqni ishlash imkoniyatini insonlar yaratib, o'sha uyga o'tayotgan paytda
ma'lum bir 4 yil 5 yildan keyin o'sha uy o'ziga qolish strategiyasini yaratish kerak. Va bu insonlarni kapitalini oshirishiga xizmat qiladi. O'xshatish qiladigan bo'lsak, mana oddiy talaba yo shogirdlarimiz uy olyapti, arendaga turibdi 300 yo 500 dollarga. Lutchi hozir 1000 dollardan to'lasin-da, o'zini uyini rasrochkaga olsin degan savol turibdimi? Albatta, lekin uni olish uchun baribir birinchi ijaradan boshlaydi-da, chunki birinchi первоначальный summasi bor, vznos deymiz. Taxminan 10 ming dollar yig'gan bo'lish kerak. Menimcha hozir даже vznossiz taklif qilayotgan uylar bor yoki o'shalarga kirish kerak. Masalan, vaziyatga qarab, ular qanaqa baholanadi desa, lokatsiyasiga qarab baholanaveradi. Markazga yaqin bo'lgan joylarda albatta vznos bor, markazdan uzoq bo'lgan joylarda vznossiz ham qabul qilayotgan joylar bor. Vaziyatga qarab, bozordagi taklifga qarab qaror qabul qilish kerak. Lekin qaror qabul qilayotgan paytda har doim kapitali o'sishga urg'u berish kerak. Nima degani kapitali o'sish? Chunki ijaraga borgan paytingizda faqat siz xizmatidan foydalanasizda va sizni yashash imkoniyatingizni oshirish uchun xizmat qiladi va u qanaqadir narx bilan baholanadi. Lekin bu osmonga uchib ketadigan pul bo'ladi. Kapital qanaqa baholanadi desa, hech bo'lmaganda o'sha joyga chiqqan paytingizda ijaraga to'lanayotgan summani ichida o'sha joyga sotib olish imkoniyatini yaratish kerak. To'g'ri? Bu 100, 200, 300 dollar qimmat yuradi har doim. Lekin shu narsani yaratsagina, inson o'ziga mas'uliyatni kirgizsagina, u o'rnidan turib ko'proq pul topishga harakat qiladi. Bunaqa qilmasa, ijara bilan chegaralanadi. Zo'r. Endi mana qarang, 30 oylik rasrochka deyiladi. Endi rasrochka ommadan hozirgi kunda yoshlar, talabalar yoki yangi biznes sifatida kirgan aytishliklar bo'lsin, boshqa yosh tadbirkorlar bo'lsin. Aka 30%lik rasrochkaga ham joy topdim. Mayli, uzoqqa bormaylik. Tirikchilikni aybi reklama qilamiz. Golden Lake mana bizning Center Development loyihani 200 million dollarlik Mirobodda tumandagi 2000 tadan ziyod xonadon bor. Xotirjamlik maskan. 30 oyga plata olasiz. O'rtacha 30 kvadratli bo'lsa, plus minus oyga 1000 dollardan bo'lsa ham olish imkoningiz bor. Lekin 30 oydan keyin olaman. Hozir men baribir arenda turishim kerak-ku. Shunda ham tavsiyani bering. Mana shu yerda talabalar, shogirdlar o'tiribdi. Albatta tavsiya beramiz. Lekin O'zbekistonga nisbatan nedvижимостlar foizi hali bozorni qondira olmaydi. Nimaga? Chunki aholi o'sish soniga nisbatan yaratilayotgan nedvижимостlarning soni hali ham kam. Nimani hisobiga desa, haliga aytayotgan kapitalni hisobiga taklif ko'payib ketgan. Chunki kapital ko'p bo'lsa borku, uylar qolmasdi. Chunki hali uyi, joyi topolmagan insonlarning soni ko'p. Endi shu holatda 30 oyga bo'lgan paytda bo'lib to'lashdagi holat ham so'mda, chunki so'mda to'lanayotgan bo'lsa, 30 oyga bo'lanayotgan bo'lsa, har yili 11% yutug'i bor bo'ladi. Chunki inflyatsiyaning darajasi bor, qaysiki 11% da baholanadigan. Endi uni inflyatsiyani olib tashlaymiz, чтобы odamlarga tushunarsiz bo'lib qolmasin. 30 oyga to'layotgan paytda bo'lib olgan taqdirda ham o'tga kirgizayotgan summasi 30 oyda bitgandan keyin uni qiymati yana oshadi. Albatta, u proporsiyada hozir o'rtacha 10% dan yuqoriga oshadi. Har yiliga nisbatan. Eng kamida. Bu garantiyali. Ba'zi bir joylarda, ba'zi bir holatlarda yaratilib, o'tdagi yaratilgan korzinka kirishi, maktab bog'cha kirishlari uni qiymatini 30% dan yuqori oshirib yuborgan holatlar bor. Golden Lake loyihasining keysida 30 oyga farq qilib, bugun 30 ming dollarlik pozitsiyani olsangiz ham eng kichkinasi bo'lsa 30 kvadratli misolda bo'lsin. So'mda muhrlandi, 30 oyga bo'ldi. 30 oy mana ustoz siz to'g'risida men masalan oyga 1 milliondan, necha milliondan bir qanaqadir to'lab bordim. Lekin bugun baribir yashash uchun o'zini boshqa joyda arendasini to'lash kerak. Albatta. Bu strategiya qanaqa strategiya bo'ladi? Endi hamma o'zini imkoniyatidan kelib chiqadi. Imkoniyati agar hozirgi aytilayotgan vaziyatga to'g'ri kelsa, o'zi arenda turadi va undan ortiqcha yig'ilayotgan pul bor. Uni yastuvda yoki anaqasida yig'gandan ko'ra, uni ba'zi bir joyga investitsiya qilib, oshish imkoniyatini oshirish kerak. Katlaman paytda olish baribir vigidni. Albatta, eng zo'r-ku. Katlavanda olinadigan holatdagi eng zo'r variant. Chunki undan o'tgandan keyin vigidni bo'lib qoladi. Chunki marjasi oshib ketadi va u ishonchli emas bo'lgan korxonalar bilan ajraladi. Masalan, Murod Building deyiladi yoki Centers deyiladi yoki boshqa anaqalar o'zini ishonchlilik nuqtasini ko'tarib olganligi uchun albatta bu zo'r ko'radi va zo'r narsa qiladi deydi. O'shani hisobiga foyda olish qiymati oshib boradi.
Bu bejiz bu savolni bermadim. Bu bitta narsa. Men disiplinani narxi deb aytyapman. Endi hozir anaqani o'sha ijaraga turayotganini bilan investitsiyasini bitta anaqa joyi qoldi, shuni aytib o'ting. Imkoniyatidan kelib chiqadi. Agar u ortiqcha pul bo'lsa, ijaradan tashqari orttirayotgan bo'lsa, biznosi yo'q bo'lsa, sirrazi tikib turib, puli ko'payish qiymatini oshirish kerak. Nima degani? Ya'ni o'sha yangi qatlaman holatda bitta uy bo'lsa, o'tga tikib 1 milliondan yoki 10 milliondan har oyda to'laydigan holati bo'lib turib va 10 millionni orttirayotgan bo'lsa, unga qaratgan albatta plyusga ishlaydi. Kim bo'lib bu 30 oyga foizsiz bo'lib berilyapti. Centers Development Golden Lake misolda. Albatta ishonchliligi Golden Lake Facebook, Telegram, Instagram saytiga kiringlar. Hasaniki ishonchli loyihami? Albatta o'zimiz loyiha, oilamiz loyihasi mana hozir aytdik Centers Development. Ukamiz loyihasi yaxshilikka sababchi bo'lsa, xursand bo'lamiz. Husan akaga o'xshaganlar, moliyachiga o'xshaganlar, shu boshqa narsani aytyapti. Men qo'limda pul bor. Men 30 oyga rassrochka olgandan ko'ra bittada to'lasam 30% skidka olar ekanman. Bu boshqa strategiya, bu boshqa strategiya. Bu kim uchun qiziq, bu kim uchun qiziq, endi bu yoqni ochib beraman. Albatta, rassrochka berilgandan keyin uni qiymati ham o'zi taqsimlangan bo'ladi. Ya'ni moliyada hisoblangan bo'ladi, chunki yo'qotilish qismi 30 oyga bo'lingandan keyin narxi boshqacha baholanadi. Lekin kimnidir cho'mchagida pul turgan bo'lsa, uni 30% skidkada olishi uni sirrazi imkoniyatini Foydani bugun oladi, fiksatsiya qotdi. Sirrazi anaqada qo'llanadi. Nega? Chunki qurilishda shunaqa strategiya bo'ladi. Ya'ni даже tannaqdan arzonga o'tgan bo'lishi mumkin. Shunaqa. Ya'ni boshida katlavatga kirayotganda hozir уже shu strategiyaga o'tildi. Oldin bo'lmagan-ku, lekin hozir shu strategiyada o'tildi. Katlaman paytda kiritilayotgan paytda aytaylik o'sha joyi narxi $1000 bahonalar, ana katlavanning narxi va tan narxi bitgan paytida 1200 da chiqishi mumkin, 1300 da chiqishi mumkin. Lekin uni nima hisobiga jalb qilinadi desa, ularning foydasi, masalan 2000 ta xonadon bo'layotgan bo'lsa, 1600 da tugaydi-da, 400 ta xonadonga tikilayotgan bo'ladi-da, qurayotgan odam oxirgi 400 da foyda qilishga rozi bo'ladi. Shunaqa. Endi ochib aytolmayman. O'zi bori shu. Men chunki Hasan va Husan strategiyasi deyapman. Ha, o'shaning uchun masalan Hasanda 30 oylik rassrochkaga olganligi uchun uni qiymati o'sha oyimda bo'layotganligi bilan baholanadi, chunki pulli narxi bor. Xuddi shunaqa agar kimdadir naqd imkoniyati bo'lsa, uni kallasiga zo'r ishlaydi, chunki u narsani biladi. Hozir aytilayotgan narsani biladi. Hatto bitgan darajadagi bu insonlar qurilishdagi pul oqimi birinchi o'rinda turganligi bois, u rozi bo'ladi hozir tannaqda arzon sotib, buni bitirish imkoniyatini oshirishi va 2000 ta xonadonda 1600 taga rozida, masalan, tepada 400 da foyda qilishiga. Chunki agarda quruvchini o'zida yana ortiqcha pul bo'lsa, u 30% ga skidka bermaydi. O'zini puliga o'zi oladi, 30% o'zim yutaman deydi. Lekin imkoniyatni oshirish maqsadida investorlarni jalb qiladi. Sizlar ham pul qilmoqchimisizlar deydi. Kellaring deydi. Mana bu yerda pul bor deydi. Imkoniyat bor deydi, chunki aholi oshib borayotganini biladi va bitgandan keyin borsa o'tda turish niyati bo'lmasa ham sotish imkoniyatida birinchi tikkan pulidan 30% ni yutadi-ku, u bitgandan keyin yana ustiga o'tiradigan anaqasi bo'ladi. Yana masalan ikkinchisi, men haqiqatan o'zim bu yoqyapti, bu iborat Husan вообще boshqa olam, moliyachi Hasan вообще boshqa olam. Husan aytayapti, men 30 ming pulim bor, bittada foydani bugun olaman, bitta olaman deyapti. Hasan aytayapti, men oyiga 5 mingdan 5 ta kvartiraga 1000 dan tikaman-da, lekin disiplinamni narxi deyapti. Strategiyani pluslari va minuslari. 30 oy o'tadi, zato men 30 oyda 5 mingdan tikib 5 ta kvartiralik bo'ldim. Saytda boshim qotirma, bitta 30 mingga shunda 20% 30% skidka bilan oldim, bitta oldim. Kim plusda, kim minusda? Ikkalovi ham plusda, ham minusda bo'lishi mumkin. Shuni ayting, menga qiziq. Endi men ikkita yo'nalishda tushuntirib beraman. Endi o'zimdan kelib chiqdi. Yo'q, menga o'shancha qiziq. Investorlar psixologiyasini ochamiz. Nedvijimizni misolda ochamiz. Shunda endi men finansist bo'lganligim uchun men o'zim tarafdan yo'naltiraman. Menda qanaqa desa, menda ikkita strategiya bor. Birinchi strategiyam, xo'p, menda pul bor va men bittada tikib turib 30% skidkada men buni olaman, meni imkoniyatim bu darajada oshadi degan strategiyam bor. Ikkinchi strategiyam aytganingizdek, o'sha pullarni maydalab har oy qilaman-da, disiplina qolaman, zato 5 ta kvartira olaman degan holat bor. Endi qaysi biri zo'r, qaysi biri zo'r emas degan savol, u pozitsiyaga bog'liq. Ya'ni meni pozitsiyamga bog'liq. Pul tikayotgan odamning pozitsiyasiga bog'liq. Meni pozitsiyam nima bilan baholanadi desa, meni pul oqimim bilan baholanadi. Agarda menda faqat shu pul bor,
boshqa pul keladigan holati yo'q. Shu pul bor va 30% yutaman desam, men buni tanlayman. Agar yo'q, menda bunaqa pul yo'q, lekin har oy meni pul oqimimda kelib turadigan pul bor desa, men bu strategiyani tanlayman. Zo'rmi? Конечно, chunki siz bittada pulingiz bo'lsa, bu strategiyada yurasiz, 30% ni olasiz. Agar sizning pul oqimingiz bu shkalada bo'lmasdan turib, lekin har oy kelib turadigan pulingiz bo'lsa, men buni tanlayman. Chunki har oy kelib turadigan ham o'zi 12 oyga bo'lingan bo'ladi va uni qiymati har oyga o'zida baholanadi. O'shaning uchun bu pozitsiyada qaysi birini tanlaysan desa, men birinchi savolni o'zimga beramanki, meni pozitsiyam qayerda deyman. Meni pozitsiyam qo'limda kesh bor, chunki naqd bu asal deydi-ku. Naqdda asal. Pul bor odamda gapirish imkoniyati oshadi va u qaysi shunaqa. Chunki kim o'tgan bo'lsa, o'sha anaqasi bilan o'ynaydi. Nima edi? Foyda ham xuddi shunaqa o'ynaydi. Agar meni pulimda shu pul bor, lekin kelish imkoniyatini men boshqa joyga ishlataman yoki boshqa niyatim bor desa, men bu rol bilan o'ynayman. Yo'q, menda kelish imkoniyatim oqimi, pul oqimi menimcha har oy men 5000 dan bera olaman desam, men uni 5 ga sochaman. Zo'r tema keldi. 3-ssenariy. 30 ga bo'linib olish mumkin, lekin oyiga 5000 dan bo'lsa, o'zi bittani olib, keyin narx oshsam, keyingi 3 oylik, 5 oylik, 6 oylik strategiyada 5 ta uyi 30 oyda olaymi yoki boshida bitimmi? Bugun eng arzon paytida so'mda fiksatsiya qilib 5 ta uyga kiraymi? 5 ta mingdan tikaymi yo bittaga 5000 dan tikib 3 oyda tugatib, keyingisiga 3 oyda tugatib, keyingisida 3 oyda tugataymi? Narx oshishi bor, ehtimoli bor, riski bor, dollar oshishi bor, fiksatsiya bor. Bu ham bitta strategiya, 3-strategiya. Endi Hasanning o'zining strategiyasida qo'pol qaytganda oyda 5000 dan puli bor, 5 ta kvartiraga 1000 dan kiraymi yoki bitta 30 minglik kvartirani 5000 dan 6 oy yopib, keyin ikkinchi сделкаga, keyin uchinchi сделкаga kirish strategiyasi to'g'ri. 3-pozitsiyada shunaqa savol berdingiz, men harakat qilyapman uni. Siz finansisizda, tushundim. men ko'rmaydigan narsa. Bankda anaqa bor-da, har oylik oplata bor, asosiy summa bor, foizi bo'ladi-da. Effective interest rate deydi, ya'ni effektivniy foiz stavkasi deyiladi. Bu stavka qachon qanaqa o'ynaydi desa, asosiy summani 3 oyda, 6 oyda to'laydigan ritmda qilsa, men hozir 3-odamingizga nisbatan aytaman. Aytasiz, что mana 5 million bor, men bitta qilaman deb 3 oydan keyin yana pul yig'iladi, ya'ni ikkinchisiga tikaman, keyin uchinchisiga tikaman deyotgandi. O'zi qoidasi eng zo'r strategiya. Agar 6 oyligiga cho'zdira olsangiz yoki 1 yilligiga cho'zdira olsangiz, hozir podpisatsiya qilasizda, kontraktga olaman. Lekin men aytamanki, masalan, Golden Lake'ga men har 3 oyda yoki har 6 oyda bitta qilib to'layman. Har oylik emasda, har oylik to'lamasda 3 oyda, 6 oyda bitta qilib to'layman deganda, men eng katta uzunini tanlayman. Nega? Chunki effektiv foiz stavkasi 6 oyda to'lagan paytida bitta qilib to'laydiganda yutadi. Har oylik to'layotganda yutqizadi. Uni ko'p odam bilmaydi, chunki uni formulaga qo'yib turib bitta chiqarsangiz bor-ku, qancha uzoq to'lash strategiyasini tanlasa, ular 100% yutadi. Masalan, hozir 3-stavkada qanaqa qilasan desa, men siz bilan do'g'orni kontraktga olganman, bu uy sota olmaysiz mendan boshqa. Men kontrakt qo'limda. Shunda kontraktga olaman-da, menga 6 oyda bitta to'laydigan qilib bergin deyman. Agar xin deb qolsa, meni yutug'im. Ya oyma-oy kerak desa, unda anaqa oshib ketadi, stavka foiz stavkasi. Endi nimaga hozir 3 oylik, 6 oylik 5 ta, masalan, 5 ta uyi условно говоря $1000 oyga transhlik strategiyani balki endi Husan aka boshqa olami. Sizga ixlosim balandroq, siz boshqacha yaxshi ko'raman. Men Husan finansiy bo'lsa ham boshqa munosabatim bor. 5 ta uyga 1000 so'mdan transhi logikasini, strategiyasini shu 5 ta xohlagan uyimga bugun fiksatsiyaga kira olaman. Bittada o'zim xohlayman. 5 oydan keyin bu podyezdagi, bu etajdagi, bu kvartiradagi narx oshgan bo'ladi, qolmagan bo'ladi degan modelni ko'rdim. Bo'ldi 30 oyga условно говоря 5 ta uyga условно говоря 1000 so'mdan va oyiga 5000 dan pazolat qoladi. Bo'ldi, shu strategiya qildim. Qimmat bo'lsa ham disiplinaning narxi dedim. O'shani ketyapti, yo'q, men dedi 30% yutish strategiyasi deyapti. Men yo'q pulga nisbatan solishtiryapman. Shunaqa? O'sha bu yerda endi bu bor yo'q bu yerda pulim bo'ladi. Yashadim, nima qilib bo'lsa, 3 oydan keyin yana pulim bo'lsa, o'sha paytdagi narx bo'yicha kiraman deyapti Husan aka. O'shanda ham 30% arzonga olaman yoki olmayman. O'sha paytda olasan yo olmaysan. Men 30 oylik o'zimni mas'uliyatga yoki disiplinaga kiritgandan keyin mana shuni yopay degan narsa bo'ladi odamlar bilan.
bo'lsa ketadi, bo'lmasa yetadi deb bu yoqqa yo'naltiradi. Shu strategiya ham baribir odamlarning kapilkasini oshirishga plusi bor. Shunaqa, chunki tashqarilik pozitsiyangizga bog'liq-da. Hozir Husan akamni nima pozitsiyalari bunaqa deyotganim, chunki bor pulga podpisatsiya qiladilar-da. Bor pulni podpisatsiya qilayotgan paytda qancha imkoniyatdan foydalanib olish imkoniyatni oshirib yuboradi. O'shaning uchun men 30% skidkada mana shu narsani oldim, bo'ldi, podpisatsiya qildim, qulfladim. Lekin mamyo tarafda ozgina risk bor. Ham foizdan yo'qotish bor, ham pul oqimi kelmay qolish ichida. 30 oy ichida kelmay qolish anaqa holati bor yokida yangi imkoniyat paydo bo'lib qoladi-da, siz bu bilan qulflangan bo'lib qolishingiz mumkin. Ya'ni risklarni tushuntirib bera olmay, to'g'ri tushunasiz. Chunki 5 taga podpisatsiya qilib qo'yganingizdan keyin unga majburiyat olib qo'yganingizdan keyin biznes na podpiska deydi. Shunaqa. O'shani hisobiga siz boshqa imkoniyat paydo bo'lgani bilan unga podpisatsiya qila olmaysiz, chunki bu bilan uje nima qilgansiz? Bitim qilib qo'ygansiz. Ya'ni o'shaning uchun mamyo tarafdagi holatda men roziman yo'qotishimga, даже narxi oshgan taqdirda ham men boriga anaqa qilaman deydi. Nima edi? Dilimni yoki dogovorimni bor pulimga o'ynayman degan holat. Endi ikkinchi masala. Diversifikatsiya nuqtai nazaridan недвижимость tanladik. Rasmiy kapital loyihasida недвижимость strategiyasiga, недвижимость ko'chasiga kelib qoldik. Kommersiy недвижимость Centers Towers misolda va жилой недвижимость. Kecha do'stlarimiz keldi. Hasan aka bitta $200,000 сделкаga pulim bor. Mayli 25% предоплата, 24 oylik рассрочка, 12 oylik рассрочка model tanladim. Qaysini tanlay? Men endi o'zim fikrimni aytdim, sizni Centers Towers bilasiz. Lokatsiya nuqtai nazar. Bu yerda $250,000 Centers Towers kesidagi ofis sotib olaymi yoki bu yerda penthouse olsa bo'lar ekan? Siz nima tavsiya qilgan bo'larsiz? Hali aytganimdek, o'sha har bitta odamni qilayotgan niyati, pozitsiyasiga bog'liq. Ya'ni men kirayotgan paytimda 80-20 degan strategiya bor. Ya'ni 80-20 nima desangiz, 20% tadbirkorlar, 80% aholi. Nimaga stavka qo'yapman? Men 20% tadbirkorga stavka qo'yayotgan bo'lsam, kommersiy недвижимость olaman-da, bularga arendaga berish strategiyasini yoqaman. Lekin buni stavkasi baland yuradi. Qaysiniki? Ya'ni kommersiy недвижимость stavkasi. Nega? Chunki birinchi etaj bo'ladi, u qimmat sotiladi va kirish nuqtasi baland bo'ladi. Yo, yaxshi yomonligini hozir tushuntirib beraman. Endi agar meni niyatim buni dalnishim arendaga berilish niyat bo'lsa, men bu yo'nalishga yuraman, agarda o'sha stavkaga, ya'ni summaga imkoniyatim bo'lsa. Chunki meni maqsadim bu kommersiy joyga arendaga berish bo'ladi. Lekin agar meni niyatim yo'q, buni olib foyda qilib sotib yuborish desa, men 80% lik xonadonga kiraman. Nega? Chunki bu xonadonni sotish imkoniyatim tezroq va osonroq bo'ladi. Likvidniroq bo'ladi. Chunki buni sotishni 1-2 oyda hal qilaman. Lekin kommersiyni 1-2 oyda hal qila olmaysiz. Uni vaqti, odami, joyi, anaqasi topilishi kerak. Chunki bu qimmat yuradi va uni stavkasi taxminan endi kvadrat metrga qarab turib 500 ming, 600 minglik pulli odamni olib kelishingiz kerak va bu aholi taxminan 20% yoki 10% tashkil qiladi. Ya'ni 10% ichida qidirishingiz kerak bu odam. Yo'q, men arendaga berish niyatim yo'q. Men boraman, tikaman, qurilib bitgandan keyin faqat sotaman degan niyatim bo'lsa, men kommersiyaga kirmayman. Men buning uchun bunga kiraman. Nega? Sotadigan paytim 2 oy ichida sotaman. O'shaning uchun har doim pozitsiyamga bog'liq. Men o'tga nima uchun kiryapman degan savolni berish kerak. Masalan, Golden Lake'ga kiryapman, nima uchun kiryapman? Arendaga berish uchunmi? Yoki boshqa narsami? Yoki oshgandan keyin semirtirish, sotish uchunmi? Yo'q, o'zim ishlatish. Ya uni bozor bilan baholash kerak. Bozorda men 80% lik odamlar, даже 90. Mana 10% lik odamlar. Buni pluslari nimada endi? Buni pluslari siz darajangiz bilan bor. Yo'q, mana Centers Towers, masalan, ochiq mana Centers Towers va Golden Lake keysida bitta resursi bor, tadbirkor kelyapti. Farqi $100,000 bor, $200,000 pulim bor. Menga жилой va kommersiy. Centers Towers UTPS bo'ldi, kompaniya sifatida hal qildim, brend sifatida ko'rdim. Ikkita produktingiz bor. Bitta o'qim bor. Bunga olmoqchi bo'lganlar bo'yicha Buminjon aka va bunga olmoqchi bo'lganlar Buminjon akam tavsiya bersin. Mana bo'ldi, menga mana bu to'g'ri kelar ekan. Boy Hasan model va Husan model. Centers Towers olsam qaysi narsani yutaman? Buminjon akam neytralni odam sifatida orttirgan yoki natijani sotgan yoki ertaga keladigan cash flow'imdan kelib chiqib
boring ana 30 ming 40 ming 50 kvadratli likvidniy ofis sotib olsam Center Stars menga nima kelajakda ishonch beradi, xotirjamlik beradi. Yoki Golden Lake'ga tiksam nima beradini ochinglar. Hop, endi men hozir yangi statistikani bilmayman-ku, lekin o'zimni tashqaridan ko'rib turib qarashim bilan aytib beraman. Masalan, Center Tower'dagi holatda mendagi o'y bu yerda olgan tadbirkorlar ko'p foizi ko'proq, taxminan 40%. O'zi boshqa joylarda unaqa emas. 40% o'zi uchun olganlar. Men shu yerda o'tiraman deb turib xotqotda nega? Chunki markazda o'tirish strategiyasida men shu yerda o'tiraman deb olganlar menimcha 40%. O'zi boshqa joylarda, boshqa investitsion loyihalarda 10-20% ga chiqadi. Qolgan 80% investitsion deydi. Men tikkonman, bu yerda bilaman oshishini, ertaga sotaman deydi. 60% taxminan olman, ertaga narx oshgandan keyin yo arendaga beraman, yo sotaman degan niyatda olishyapti. Endi u ham xuddi shunaqa pozitsiyaga bog'liq. Siz qayerda nima olmoqchisiz? Agar qancha markazda olsangiz, markazda sotilish imkoniyati katta bo'ladi. Ya'ni даже yaxshi narxda sotilish imkoniyati tez bo'ladi, to'g'riroq qo'pol qilib aytganda. Agar investitsion loyiha, men hozir tikkonman, ma'lum bir darajaga bitgandan keyin o'sha $5,000 $5,400 chiqqan paytida men sotaman degan odamlar ham u lokatsiyaga qarab turib farqlanadi. Lekin bu yerda yaxshi tarafi Center Tower'ni menimcha 40% bo'lsa kerak, chunki odamlar bilan gaplashganman, kimlar olganlarini, ular ham shu yerda o'tiraman deb olganlar ham bor. Yaxshi gapmi, yaxshiginami? Zo'r, chunki недвижимостьning bitta qoidasi bor. Uni tezroq to'lishi, uni sotish imkoniyatini, uni tezroq to'lishi narxi oshishini olib kelib beradi. Qancha u tez to'lib, tez aktivnostga kirsa, uni narxi tez oshadi. Nezavisimli odam sifatida paxta qo'ymagan holda samimiy kuzatuvlaringiz. Buni qanchalik tez to'lishiga sizni kuzatuvlaringiz ko'z yetadi va tez to'lishiga ta'sir qiluvchi ijobiy omillar sizni otsenkalaringiz qanaqa? Yana Center case'ida egalarni bilgan holda, bizlarni bilgan holda, bu yerda kuzatayotgan holda boshqa nedvижимостьlarga nisbatan plyuslari va minuslari va haqiqatan ham bu tez to'ldira oladimi, yo'qmi? Umidjon aka, siz otsenkangiz qanaqa? Bu markazida joylashganligi uchun menimcha tez to'ladi deb o'ylayman. Nima faktorlar ta'sir qiladi? Birinchi faktorlari tajribada, orqadagi istoriya o'tiradi. Istoriyada masalan, Ibrohim aka perfeksionist odam bo'ladi. Hamma narsani ipidan innasigacha chiroyli qilib qo'yadigan. Даже biznesda ham. Nima bizneslarni bilsam, hammasi vishshu urovingda chiroyli qo'yilgan va u bizneslarning ko'pi bu yerda birinchi etajda bo'layotgan. Masalan, oddiy o'sha restorandan tortib boshqa servislargacha oladigan bo'lsangiz, o'shalarning hammasi bu yerda bo'ladi. Agar bu yerga qo'yilishi bilan bu yerda aktivnost oshadi. Aktivnost oshsa, stavka narxlari ko'tariladi. Shuni bitta ko'rsatishim mumkin. Ikkinchi ko'rsatadigan narsa, endi narx haqiqatda markaz bo'lganligi uchun A level urovingdagi deydi, ya'ni daraja ABC darajadagi A+ ekan bu. A+ darajadagi bo'lganligi uchun buni urovini, ya'ni eng top darajada baholanadi va bu birinchi o'chirtda o'zbekistonliklarga emas, asosan tashqaridagi investor, masalan Samsunglar, Huawei'lar, boshqalarni anaqasini e'tiborni jalb qiladi. Bu narsani aytishim mumkin. Keyin o'sha haqiqatda aytganimdek ishonchlilik darajasi, ya'ni o'sha tajribadan kelib oldin nimalar qurgan, nimalar qilgan, qatlarni qaysi darajada qilgan, lumirlarni qaysi urovingga olib chiqqan, ulardagi portfellar juda katta rol o'ynayveradi. Yaxshi. Bu narsani siz o'zingizni kuzatuvlaringiz mana O'zbekistonda aynan Center case'da bugun mana hozir 26-25-yilda o'tiramiz. Biz 4-kvartalda o'sha birinchi fazani ishga tushirish reja qilamiz. Center Hall va coworkinglarimiz Center Space bo'ladi. Yana yili 1-yili 27-yilgacha biz to'ldirib prezidentlarni olib kelish. Siz o'zingiz fikringizcha, endi kuzatuvchi sifatida intuitivni professional soha mutaxassis 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil, necha yilda odatda to'lishi mumkin? Shu joy investorlarning interesi nuqtai nazaridan, jozibadorlik nuqtai nazaridan narx oshishiga, sota olishimga, arenda berishimga ta'sir qiluvchi omillar. Bilmadim, menimcha meni qarashim bo'yicha men nedvижимостьda ishlab aniq qilmaganman. Uni finansiy va lokatsiya hozirgi aytilgan punktlarga nisbatan bitgandan keyin birinchi yilda o'zida 50% to'lsa kerak. Minimum. Chunki boshqa joylarda ham ko'rganmiz endi tajribamizda, endi otini aytmayman. Ular даже bitgandan keyin ham hali 3-4 yil o'tib qoldi-da.
3-4 yil o'tdi, hali 50% ga chiqmadi. Nimaga? Birinchi chiqmaganligini boisi, birinchi kechikkani bo'ldi. Joy kechikdi, juda kechikkani bo'ldi. Endi qadrdon yaxshi bo'lganligi uchun hech kim hech narsa demadi, omad elab bersin. Chunki ular ham kechikishi o'ziga bog'lanmagan holatda. Tashqi omillar bo'ldi. Ya'ni tashqi omillar deganda nima desa, dokumentatsiya tayyor bo'lmasdan qurilishi boshlaganda, dokumentatsiyani bitishiga o'ziga 2 yil ketib qoldi. Bu joyi preimуществоsi nima desa, men Ibrohim akamdan endi so'raganda, даже bitta joyi bron qilgan edim. O'shanda so'raganimda, katlaman qazilmasdan oldin hamma dokumentatsiya bitgan edi. Muhim, eng katta narsa. Ya'ni bitganda kadastr olish imkoniyati bir deganda chiqadi degan strategiya, u qarorlar bilan hammasi bilan bog'langan. Bu narsa hozir eng muhim narsaga o'tyapti. Chunki mana bir ikkita joyda holat bo'lganda gasim bilan sudlashib nimalar bo'lib ketmadi. Masalan, oddiy misol nega? Chunki davomiylik holatida tajriba bo'lmaganligi uchun noto'g'ri podpisatsiya qilib qo'yilgan holatlar bo'ldi. Yomon niyatda qilinmagan, lekin bilmaganmiz. Bu yerda unaqa holat yo'q, hamma dokument tayyor. Demak, bu ham eng muhim omil. Hujjat, hozir eng muhim. Ishonchli developer, ishonchli поставщик, ishonchli quruvchi. Dokumentni ko'plar so'ramaydi, dogovor olib ketishyapti-da, ko'p joyda sotilyapti. Hali kadastr tayyor emas, u yerda mumkin emas bo'lgan joylar narsalar bor, mumkin bo'lmagan joylarga qurilgan binolar bor-da. Dogovor olib kelishgan, keyin sud yurtdi, u qarasa o'tga tushish kerak emas, bu yerda dom. Naryoqda domga olgan ruxsat, bu yerda domga olmaganda, bu yerda domni ham qurib olgan. Pulni to'lab olgan anaqalar, dogovor olib ketgan. Hech kim tekshirmagan, u o'zi qurilishi bormi, anaqadan gazdan o'tganmi? Qurilishi nechta etaji tasdiqlangan, nechta etaji tasdiqlanmagan. U dogovor asosan o'zbeklar ko'rmaydi-ku. Ishonchlilik holati yo'q. O'shaning uchun hozir Centris'da bitta holatida o'sha narsalar hammasi o'tgan. Centris'da ham, Golden Lake'da ham hamma hujjatlar hal bo'lmaguncha qurilish boshlanmaganligini biz ham albatta e'tirof qilamiz. Siz bugun tadbirkorlarimizga investor psixologiyasi nuqtai nazar yo kelajakdagi xavfsizligi uchun, yo o'zi uchun oladimi, yo sotish uchun oladimi, arendaga olish uchun oladimi, недвижимость misolda beriladigan must-have tavsiyalaringiz bo'lsa ayting. Nimaga e'tibor bering, nimani talab qiling, nimani xijolat qilmay so'rang, yo nimaga oqibat qilib o'zim zararimga ishlab qo'ymang. Men o'zim ishlatadigan va buni eng qizig'i bitta joydan joy o'tgan paytimda aynan shu Ibrohim akamdan so'raganman. Shunda 5 ta narsani tashlab bergan. Birinchi hokim qarori, kadastr, keyin loyihani tasdiqlangan hujjati, keyin korxonani A+ligi, ya'ni nalogdan qarzi va boshqasini. Yana bitta narsa aytdilar, hozir telefonimga qarashim kerak. 5 ta narsani yozib berganlar. Mana shu narsani investitsiya qilmasdan oldin bilib olish kerak. Tortib bilib olish kerak va shunga qarab turib keyin pul to'lash kerak. Xulosalar. Shunaqa. Bu narsalar juda muhim bo'lib qoldi hozir, chunki ko'p odamlar pulga tushib ketgan holatlar, ular ham aytdim haliga yomon niyatda qilmagan, lekin shu dokumentlar bo'lmaganligi uchun davlat to'xtatib qo'ygan yoki zapretga qo'yib qo'ygan holatlar. Oxirgi 3 yilda va bugun va bundan keyingi 3 yilda nima kutyapti? Недвижимость bozoridagi qanaqa zarbalar, kutilgan va kutilmagan kaltaklar kutyapti? Yaxshi niyat bilan investitsiyaga kirganlar nimadan bexabar kuzatyapsiz? Mana eshityapmiz. Nima muammolar bor? O'sha hozirgi aytgandek, ko'payib qoldimi hujjatsiz yo kadastr ololmayotganlar ko'payyaptimi? Davlat bunga munosabat qanaqa bo'lyapti? Mana hozir kechiga mana bukvalni 2 kun oldingi yig'ilishda prezidentimiz aytdilar, ya'ni Toshkent shahrida bo'layotgan holat ko'p joylar yerlar berilgan, qarorlar chiqqan va hozir atkazilyapti. Nimaga? Chunki yashil makonni kengaytirish maqsad qo'yilgan, birinchi maqsad. O'tda dom emas, o'tda bolalar o'ynaydigan qarorgoh bo'lishi kerak va xalqqa noroziligi tufayli u joylar o'zini asliga qaytsin degan qarorlar chiqyapti. Endi savol, agar o'tga domma qarori chiqmagan bo'lsa, o'sha do'g'orlarni berib yuborilgan bo'lsa, bu narsa orqaga qaytadi. Risk. Bu narsalar baribir qaysi birdir hujjat tayyor bo'lmagan bo'ladi. O'sha narsaga ahamiyat berishligini xohlayman va bu orqaga qaytadigan holat bo'lsa, agar insofli bo'lsa, u pulni orqaga qaytaradi, aytadiki, akalar, ukalar, mana shunaqa bo'lib qoldi, hozir atmen bo'ldi, deydi, qaytaradi, mayli. Qaytarmaydigan bo'lib Dubayga qochadiganlar bo'lib qolsa-chi, tamomda. To'yanaga ishonib, to'y boshlab qo'ygan, yeb olgan. Shunaqa. Hozirgi mana 2 kun oldingi bo'layotgan holatlar. Lekin haliga aytganimdek, kapitalni oshirish uchun haqiqatda chegaralangan resurslar bu o'sha uy-joy, недвижимостьlar bo'lsa,
bularga tikilayotgan paytda o'sha haligi yuqoridagi aytilgan hujjatlarni oldindan qarab tekshirib olishligi va korxonani qanchalik bozorda borligi, nechinchi marta qurayotganligi va uni tugatyaptimi, oldingi qurgan joylarda hech bo'lmasa feedbacklar olishi, mana qurgan ekan, aytganini qilganmi, bog'cha qurilishi kerak degan joyda bog'cha qurdimi, maktab qurilishi kerak degan joyda maktab qurdimi, bitirgandan keyin hamma narsani tugatib ketdimi, o'sha rasmli va'da qilayotgan narsa faktiski qilingan narsa bilan совпадение bo'lyaptimi deb feedback olishsa, ishoning o'zi chiqib keladi. Success storiesini, oldingi qilgan portfoliosini borib ko'rsa, o'sha qo'shnilardan so'rasa, bu uyalish kerak emas, so'rab surishtirish kerak, muhim. Shunaqa. Zo'r. Paxta o'smaydimi boshqa diyorda, men nechun sevaman O'zbekiston degan shular bo'lardi. Kvadrat metr yo'qmi boshqa binoda, men nechun sevaman u yoki bu developerni deganda, ishonchli developerlar bugun qaysi kriteriyalarga mos bo'lishi kerak. Nedvижимость bobida gaplashsak farqi yo'q. Kommersiya nedvижимость bo'ladi biznes markaz misolda yoki жилой misolda o'zingiz oldingizga kelib sinfdoshingiz, do'stingiz, o'rtog'ingiz yoki ertaga tadbir kelganda siz meni akam bo'lsangiz, men pulim bor orcha, yemay ichmayman, 1000 va 100 ming, 200 ming yiqqanman. Tanlayotganda qaysi kriteriyalar, lokatsiyaga qarayman, developerga qarayman, xat hujjatlarga qarayman, masqif. Umid ekan tavsiyalari menga juda qadrli bo'ldi deganlarga bir ochib bering, sizga bersangiz. O'sha holatda har doim mana hozir so'rayapsiz, men o'ylab turib, meni eshitadigan odam qaysi pozitsiyada bo'lishi juda muhim. Ya'ni unga xonadon kerak, chunki o'zi ko'chmoqchimi? Strategiyasi. To есть o'shaning uchun men hozir gapirib qo'ysam, u dori hammaga mos kelmasligi mumkin. Hasanga to'g'ri kelmi, Husanga to'g'ri kelmaydi. Hozir mana aytilganda Hasanga to'g'ri kelmayapti, Husanga to'g'ri kelmayapti. Xuddi shunaqa bizlarni eshitayotgan odamlar ham o'zini pozitsiyasidan, holatidan, vaziyatidan kelib chiqish kerak. Birinchi savol, bu o'ziga olmoqchimi xonadonni? Agar u o'ziga olmoqchi bo'lsa, u qaysi lokatsiyada? Lokatsiya o'zi hammaga tushadi. Lokatsiya rosa muhim narsa. Lokatsiya muhim-ku, lekin uni foydali sotish va foyda qilish imkoniyati ham farqlanadi. Chunki hozir markazli lokatsiyalar to'yingan. Ya'ni bu yerda foyda qilish foiz darajasi kamaygan. Chunki narx-navo o'zi baland. Endi sal nariroqdan olmoqchi bo'lsa, yana nimaga olyapti? Bu o'zi turmoqchimi yoki sotishga va ma'lum bir darajada ketilayotganligami? Endi lokatsiyadan o'zgardimi, demak narxi ham o'zgaradi. Chunki bu yerdagi xuddi o'sha kvadratura bu yerda unaqa narx baholanmaydi. O'shaning uchun vaziyatdan kelib chiqib, hop bu yerda baholanmadi, lekin bu yerda qayoqqa qarab yuryapti? Umuman O'zbekistondagi rivojlanish qayoq tarafga qarab yuryapti va qayoq ko'proq rivojlanadi degan tahlilli kerak. Ya muhim. Albatta, chunki uni narxi oshishi O'zbekistonni qayerga qarab turib rivojlanayotganiga bog'liq bo'ladi. Nima degani qarab rivojlanish? Masalan, oddiy yangi O'zbekiston qurilyapti. Yangi O'zbekistonga stadionlar tushyapti, universitetlar tushyapti, katta daryoni infratuzilmasi qurilyapti. Bu narsalar katta rol o'ynaydi, chunki demak biz toqqa qarab yuramiz degan. Lekin uni atrofida boshqa joylar ham ozuqa oladi. Masalan, oddiy Qo'ylu tarafni olsangiz, Qo'ylu tarafdagi narx-navoni oshishi o'tdagi kirilayotgan biznesmenlarni ishlab chiqarishlarni joylashuvi bilan narxlanyapti. Hamma anaqani targetga qarab turib rivojlanish qiymati bor. Yangi hayotga qarab kengayishi, Sergeliga qarab kengayishi. Men hattoki algoritmga borsangiz bor aka, va shokka tushgan holati, restoranga kirib 15 minut joy topa olmadim. Algoritmda bitta qarasam, mana bu yerda bozor-ku, Abu Sahiy, mana bu yerda Urizor, hamma bozorchilar ular ishlagani uchun uyga borib ovqat qilishga vaqti yo'q. O'sha atrofdagi uylar narx oshadi. Shunday chiqyapti-da, restoranda ovqatlanib turibmiz-da, hozir bittasi bo'shida. Ko'ring bor. Mana bu yerda shaharning markazida pashsha qo'rib turgan restoranlar bor. Undan kirsa, kimdir keldi, kirsa deyapti. U yerda borib anaqasiga ulanib ketyapti-da. O'shaning uchun har bitta lokatsiyada turayotgan odamlarni joylashuvi u narxi belgilash bilan belgilanadi. To'g'ri, qanaqadir nisbatan o'tda arzonroq baholanadi, lekin o'tda xalqni aholini soni ko'pligi bo'lganligi uchun uni sotilish imkoniyatini vaqti qisqaradi. Ya'niki 2 oyda sotib olasiz algoritmni o'sha bitta do'masangiz, masalan. Yokida Qo'yluda
ishlab chiqarishni ochgan anaqada ko'tarilib ketish imkoniyati bor. Nega? Chunki industriya yo'q tarafga qarab yuribdi. Yokida yangi O'zbekistonda davlat tuzilmalari yoqqa ko'chayotganligi uchun, davlat tuzilmalaridagi ichidagi holatlarda rivojlanish ko'payganligi uchun u yerda qanaqa servis rivojlanayotgan bo'lsa, uni o'sha tarafga ochgan ma'qulroq bo'ladi. Hammasi o'zini lokatsiyasiga va rivojlanishiga qarab turib belgilanadi. Endi lokatsiyalarni aytaylik farqi. Masalan, Golden Lake misolda shu markazda umumli yo'l receiver oldi. Atrofda yo'lni bo'yida ham domla bor va 4,5 gektarda bor yo'g'i 27% pasatga turistik kompleks, dvor bez mashin, birinchi etajda shu xotirjamlik maydoni. G'oya, legenda, filosofiya qayerda? Kunduzi ishga talpingan, kechqurun uyga talpingan odam baxtli inson. Men kunduzi ishxonamga talpinsam, yaxshi insonlarning oldiga talpining. Center Towers'ga bordim, hayot qaynoqda zo'r insonlar bilan uchrashyapman. Avtosalonlar, sport zallar, restoranlar, ustozlar, muvaffaqiyat markaziga talpin. Kechqurun xotirjamlik maskaniga talpin. Hali pasatkasidan tortib, havozdan tortib, lekin rayon nuqtai nazaridan yonida ham dom bor yo'lda bo'yida. Kvadrat o'sha qaysi kriteriyalar yana pallani bosib yuboradi? Eng zo'r moslanganlari o'sha lokatsiyada masalan Korzinka kirib kelyaptimi? Katta Korzinka kirdi, birinchi memorandum Korzinka kirdi. Ha, yo'q, zo'r. Ana 4,5 gektarda Korzinka, bu yoq mana o'sha Bonga o'xshagan, Safiyaga o'xshagan sartaroshxona-yu, apteka-yu, boshqa-yu, moyka-yu, maktabi, bog'cha, hamma chunki 4,5 gektar bu Sarkan Mirobod avenyuga o'xshagan hudud. Keyin ko'p holatda maktab bog'cha o'rnaydi. Nega? Chunki maktab bog'cha ham kirayotganda o'tga qaysi maktab kiryapti, qaysi bog'cha kiryapti, o'sha katta rol o'ynab qo'yadi. Chunki ota-ona oila bilan turgandan keyin birinchi o'yi farzandi qayerga borib anaqa, chunki u vaqtiga ketadi, yana shopir qilish kerak, yoqqa qatnash kerak. O'sha holatlar katta rol o'ynaydi. Keyin o'tda komfortness, ya'ni nimalar bor o'z ichida. Men chiqib o'sha hordiq chiqara olaymanmi? Nima bu uje keyingi zamon talabi. U faqat uje keyingisida faqat dum bilan chegaralanmayapti bu yog'iga. Chunki hamma nima fishkasi bor. Masalan, Turkiyaga borsangiz sita deydi. To есть kompleks ichida nimalari bor? Shunda men pastimga tushib ro'zg'orimni qila olaymanmi yoki pastimga tushib hordiq chiqara olaymanmi, sport zalga tusha olaymanmi? Bu narsalar uje komfortni yaratyapti. Ya'ni odamlar trafik qancha ko'paygan sari inson uzoqqa chiqmaslik strategiyasini xohlaydi. Ikkinchi qarovda uyi narxi qanaqa baholanadi desa, qo'shnini narxi bilan baholanadi deydi. Kimlar bu yerda deydi. Ya'ni yaxshi insonlarga qo'shni bo'ldi. Shunaqa, bunisi bilan baholanadi. Keyin o'tdi regionda o'zi, masalan, bizani tarafdagi anaqada uyimni kimga sotaydi desa, qo'shningga sot deydi-ku. Chunki har doim qo'shni katta narx beradi. Tashqaridan kelayotganda emas. O'zi qo'shni katta narx beradi va o'tdi qo'shnilar kimlar bilan bog'langani bilan o'lchanadi. Hozir uje tendensiya shu tarafga qarab yuryapti. Demak, xotirjamlik maskani nuqtai nazaridan bolalarimni kimni bolalar bilan do'st bo'layotgani, o'zim kechqurun ayolim kim bilan gaplashayotgani, o'zim kechqurun kim bilan choy ichayotgani, прогулка qilayotgani bir pallani bosadi. Demak, juda zo'r. Biza nedvijimizsi ikkita nimani keysini misolda bir tahlil qilgan bo'ldik. Albatta, xohlaylar uni product placement deylar, xohlaylar ocha, xohlaylar nativ deylar. Endi hamkorimiz Center Development bo'lgani uchun ularga albatta minnatdorchilik bildiramiz. Siz sizlarga kelajakda yaxshi biznes yo yaxshi investitsiya kerak bo'lsa, Center Towers albatta tavsiya qilamiz. Men o'zim Center Developmentda boshqaruv kengashida mana 6 oydan ziyod faoliyat ko'rsatyapman. Bizani tanigan, bilgan auditoriyalarimizga ishonchli dalolat qilib, mas'uliyat bilan yondasha oladigan bevosita biznes markaz investitsiya qilasizmi, ofisingiz ochasizmi? Albatta tavsiya qilamiz. Xuddi shunaqa Center Development'da Golden Lake loyihasini, xotirjamlik masmakani o'zimizning yaqinlar, do'stlar, akalar, ukalar, taniganlarga dalolat qilib, yaxshi insonlarga qo'shni bo'lamiz desanglar, albatta ijtimoiy tarmoqlar uchun Facebook, Telegram, Instagram, YouTube'larga kiring. Golden Lake yoki Center Towers haqida batafsil ma'lumot oling. Yaxshilikka sababchi bo'lsak, xursand bo'lamiz. Nedvijimizdan tashqari alternativ nima yechim bor? Pulni ko'paytirishda aktiv biznesimdan tashqari passiv daromad, tillami, aksiyami, rinik nedvijimizdan tashqari rinik nima deydi, sendiq bo'lmakmi? Yo, oldin mashinaga tikib qo'yardik. Yana variantlar bormi O'zbekistonda bir ishonchli ro'yxat? O'zi variantlar ko'p. Shortlistda nima bor? Variantlar ko'p, lekin ko'p odamga
ilmini bilmagan holatda kirmaslikni tavsiya qilaman o'zi. O'zi variantli hozir aytgan narsalaringizni sanab beraman. Sanavering o'zi ma'lumot uchun. Prosta xatab ishonchliroq nimaga yana balkim keyin qaytamiz. Masalan, oddiy misol tillani oladigan bo'lsa, tilla bu yil 25% o'sish bilan anaqa finalniy raqamga chiqadi. Ya'ni yilning oxirigacha $125 chiqish imkoniyati borda. Har bitta gram. Ya'ni 4.9 aytyapman, 9.9 aytyapman va bu imkoniyat ham odamlarga nisbatan ya'ni imkoniyat yaratadi. Ya'ni o'ylaydi, to'xta deydi, xonadonim bor, uylarimni olib qo'yganman. Men portfelimni kengaytirishim kerak. Yana xonadon olmayman-ku deydi. Kapitalimni rivojlantirish, investitsiyani kapitalimni foizi oshishini imkoniyatini oshirsam, hozirda tilla oshish imkoniyati shunaqa oshayotgan bo'lsa, demak tillaga qarataman deydi. Tillani narxi har doim qachon oshadi desa, endi fikrlash nazarda tutaman. Qancha urush ko'p bo'lsa, tilla shuncha tez oshadi. Bu tarixdan shunaqa bo'lib kelgan. Ko'p odamlar hozirgi holatda o'shaning uchun hisobiga ham tilla oshayotgan holati bor. Ya'ni hozir tillaning narxi yilning boshiga nisbatan yilning oxiriga tugatilayotganda 25% kutilma bilan yopiladi deyilayotgan holat bor. 25% bu degani haligi ro'y, ya'ni tikilgan summani 4 yilda chiqish imkoniyatini yaratyapti. Likvidniy resurs. Likvidniy resurs. Tilla juda mana nedvижимость sota olaman bozorda talab tez. Ya'ni tillaning likvidniysi undan 2-3 barobar tez. Legalniy сделкаларga kiradi. Legalniy сделка kiradi. Bankdan 5 grammli, 10 grammli, 50 grammli va 100 grammli tillalarni sotib olish imkoniyati bor. Nega O'zbekistonda bu populyar emas? Nega rivojlanmagan desa, ko'p odam bilmaydi o'zi. Ko'p odam qo'rqadi ham. Hozirga aytayotganda bu savol sizda bekordan paydo bo'lmagan-ku. Demak, qayerdandir rivojlangan, zakonni degan narsa bo'ladi. Tochka kontakt bo'lgan, lom shaklda anaqa bo'lgan va u narsa bilan shug'ullanish noqonuniy bo'lgan o'zi va buni hozir qonuniylashtirdi va bunga ko'p bo'lgani yo'q. O'zbekiston sharoitida ham hozir bankka borib fizlitso sifatida olishingiz mumkin va xohlagan payti yana sotishingiz mumkin, chunki u sertifikatlangan deydi-ku, ya'ni imkoniyat bor. Bank o'zingizdan sotib oladimi yo bozor sotib oladimi? Anaqa xohlagan holda ko'chada soting, chunki u уже tasdiqlangan legalniy holatda lom shaklda bo'lsa ham uni ustiga O'zbekiston anaqalari tushirilib, chiroyli qilib sotilayotgan holati bor. Bu bilan ko'p odam ma'lumotga ega bo'lmaganligi uchun shug'ullanmaydi yoki qilmaydi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat aksiyalar deydi. Endi O'zbekiston holatida bu narsalar rivojlanmagan. Bu narsaga ham tavsiya qilasanmi desa, bilimi bo'lsagina qilaman. Bilimi bo'lmasa bu xato. Ya'ni xuddi durak o'ynaganmiz-ku, karta o'ynaganda sizni qo'lingizdagi kozir bilan mana qo'limdagi kozirni oxirida kartada konda hech narsa qolmagan paytda siz naryoqda nima kozir borligini bilishingiz kerak. Bilmasangiz o'yinni yutqizasiz. Aksiyalar ham xuddi shunaqa narsa. Bir xilda bilimi yo'q, hech narsasi yo'q, poq etib kiryapti-da, hozir kutib o'tiribdi. Aldanayotganlar qancha ishonasizmi? Risk ancha katta. Chunki risk katta joyda foyda ham katta-da. Shali obligatsiyalar, aksiyalar. Siz ham mana taniydigan bitta tadbirkorni bilaman, $80,000. Men deyman, $80,000 yechish kerak. Bitta qarasam, yolg'on degasam applicationga pul tikib qo'yishganda, birinchi 2,000 qilishgan, keyin 10,000 qilishgan, keyin 18,000 qilishgan, keyin 24,000 tikishgan. Oshxotda deb tikib. Oshxotda deb $80,000. Hech bo'lmasa o'zim tikkan summani qaytara olsam, uxladingiz aka. Chunki mana qara sertifikatlarni jo'natgan u iltimos akalar, bilmasanglar kirmaydi. Tijorat qadamni tursa bezabasiz. To'g'risi-da. Ali tojiklarda moli arab, peshi arab dedi. Shu uyim yonimda degan tijorat. Shunaqa, uni bilmagan holatda kirib qo'yib, xato qilgandan ko'ra biladigan, tavsiya qilinadigan joylarga kirish kerak. Yana keyingisi bitcoinlar, kriptovalyutalar. U ham xuddi shunaqa, bilsanglar anaqa yaxshi narsa, bilmasanglar yomon narsa. Endi u narsa tillaga nisbatan teskari ishlaydi. Ya'ni urush bo'lgan holatda bitcoinlar narxi tushadi. Urush bo'lmagan holatda, biznes rivojlangan holatda u narsalarning narxi oshadi. U teskari o'ynaydi. O'shaning uchun har doim bu bilimlarni, tendensiyalarni ko'rib, bilib turib, o'shanga qarab yurish kerak. Lekin ko'p xalq bilan nima desa, hozir ko'p odam nima to'g'risida gapiryapti deyish mumkin. O'shaning uchun bular ba'zi bir demak, ommatan riskovat qilish kerak emas bitcoinga, ommatan riskovat qilmas kerak.
kriptovalyutaga va anaqa qimmatli qog'ozlar, aksiya, obligatsiyalarga agar bilmassan. Bilmasa qilish kerak emas. Chunki mana hozir ko'p odamlar qilyapti, o'ylayapti, masalan, Xitoy bir taxminan 9 tacha anaqani tilla konini sotib oldi-da, qanaqasidir qismga va u tilla konini qayta ishlab chiqarish uchun topadigan pulini yarmisini investitsiya qilish kerak. Ya'ni ko'p odamlar tushunmaydi u narsani. Bor tilla koni borilgan, masalan, o'sha yerda 60 million dollarlik tilla bor. 60 million dollarlik tillani qazib chiqarib olish uchun 30 million pul tikadi ular. Hali o'zi 60 million bormi? Bu bir. Ular ham ahmoq emas, kirayotgan xitoyliklar ahmoq emas. Ular nima qilyapti desa, Bitcoin bilan bog'layapti. Ular zaxira qilib mashta tilla bor degan qog'ozlarni dokumentatsiyalarni qilib turib, Gonkongda aksionerniy обществоda mana Bitcoinim tilla bilan anaqa qilingan, rezerv qilingan degan narsa bilan o'tdagi Bitcoinni yoki kriptovalyutasini oshish narxidagi foydaga o'tiribdi. Uni ko'p odamlar biladimi? Bilmaydi. Kirayotgan odamlar o'ylaydiki, o'sha narsani qazishga yo'q, biza o'sha rivojlanishimiz kerak. Qayerda nima maqsadda qilinyapti, u bilan nima bog'lanyapti, bog'lanayotgan holatda kim o'zi qayerda pul qilyapti degan narsalarga chiqish kerak. Buning uchun nima qilish kerak desa, ana aytadi-ku, dunyo kezish kerak deydi. Ommatan chayniklar uchun, sizga o'xshagan продвинутыйlar uchun emas. Shunaqa. Hatto Hasan akangizga o'xshaganlar. 5 mingdan 50 minggacha, 50 mingdan 500 minggacha birinchi investitsion instrumentlarda tilla или недвижимость nima tejroq. Hozirgi holatda tilla yaxshi variant bo'pti. Lekin bu uzoq muddatli bo'lib qoladi, chunki bir xil stavkalarda bir 5 yillab hech narsa o'zgarmasligi mumkin. Ko'kchoycha o'tiriladi. Uni sotib olish kerak bo'ladi. Lekin sotgan paytda sizda imkoniyat bormi boshqa narsa qilishga degan savol tug'iladi. Nedvijimiz yaxshi tarafi bitadi qurgandan keyin aholi ko'payayotganligi uchun bois minimum arendaga berib qo'yib, ijaraga berib qo'yib, dollar arendaga beramiz. Tillani ham arendaga beramiz. Tillani arendaga beramiz. Endi arendaga berish holatini hozir xitoyliklar yaratayotgani, unga aql, bilim, o'sha platforma yaratiladi va Gonkongga IPO ga qo'yiladi. O'sha rezerv bilan siz IPO da tokenlar deydi. O'sha tokenlarni yaratib turib, o'shandan qiymat olishingiz mumkin. Lekin bu 0.01% to'g'risidagi xalq uchun gapirilayotgan gap. Lekin siz o'sha oddiy odam shaklida bu narsalarni bilmaysizmi? Bundan ko'ra chegaralangan resurslar bilan mulklar bilan chegaralangan yaxshi. Demak, tinchgina massivisi bundan hozircha nadejnirog'i nisbatan, chunki bilim bor-da, ya'ni hech bo'lmaganda mulkka oladi, sotish imkoniyati bor va bo'lmadi desa o'sha yerda yashaydi o'zi. Hech bo'lmaydi. Tillada yashamaydi. Shunaqa. Tillada bitta instrumenti bo'lsa, demak, men nedejnimiz bo'lma deganda bola chaqam turadi. Bo'lma deganda semirtirib sotaman, bo'lma deganda yoki arendaga beraman yoki uchalasini ham xohlagan instrumentini yechim qilaman. Bu birinchi etap. Birinchi etapda shu narsani qilsa, chunki birinchi etapdagi xalq bu 80-90% tashkil qiladi. Lekin ikkinchi etapdagi odamlar uchun sizni uyingiz bo'lsa, joyingiz bo'lsa, arendalarga berib qo'ygan bo'lsangiz, hali ketayotgan ritmlarda portfel qilsa bo'ladi. Noldan birga chiqayotganda o'zi har doim ko'p odamlarga tavsiya qilaman. Ikkita narsa, bu disiplinani ushlash kerak. Chunki sizni bugun bir simingiz bordir. Bir sim qoidasida 10 tiyinni saqlab qolish imkoniyati yaratish kerak. Men buni 0 dan 1 ga chiqayotgan har bitta odamga tavsiya qilaman. U eng katta massa-da. U birinchi o'zi uchun nima qilyapti degan paytda, u xolismi, xolamismi bir sim topayotgan odam 10 tiyinini o'ziga saqlab qolish kerak. Ya'ni dollarda aytsa, masalan 100 dollar topayotgan odam 10 dollarini o'zini kapitaliga kirgizish kerak. Bu birinchi qoida. Eng zo'r qoida va bu narsani saqlashni o'rganish kerak. Bu disiplina bilan bo'ladi. Chunki disiplina bo'lmagan odamda u narsa hech qachon sodir bo'lmaydi. Ketaveradi. Chaq ketaveradi. Keyin bu 10 sim ma'lum bir darajaga chiqqanda qaysidir miqdorga yetadi. Va u miqdorni ko'paytirish uchun hozirgi gaplashilgan to birinchi boshlangan gaplar bilan oxirigacha gaplashilgan narsani mag'zini chaqib, o'tda o'tirib, to'xta, men bunaqa dedi, meni palon pulim bor, demak bu pulni men bu yoqqa qarataman. Chunki o'tda yig'ilgan 500 dollarni 1000 ga olib chiqishga harakat qiladi. 1000 ga olib chiqqandan keyin uni 10 mingga olib chiqishga harakat qiladi. 10 mingga ishoninglar, million dollarga chiqish eng qiyin holat va bu qiyin holatdan o'tib olish kerak. Lekin level 1 dan level 2 ga chiqayotgandagi birinchi holat disiplinani
yo'lga qo'yish kerak va ikkinchi holat o'zida ko'nikmalarni rivojlantirish kerak. Insonda man investitsiya loyihalarida 10 so'mdan boshlab bu ko'nikmalarni qilyapman. Hech bo'lmaganda o'zida qilinadi. Agar o'zida o'zgarish qila olmasa, siz hech bo'lmaganda o'g'lingizda, farzandingizda qilishi, bu ko'nikmalarni yaratishni yoshligidan o'rgating. Chunki katta bo'lgan odam o'zgarishi qiyin bo'ladi. Raz o'zingizda yarata olmadingizmi, unaqa sharoit yo'qmi? Hech bo'lmaganda farzandingizda bu narsani yaratishni xohlardim. Azizlar, M-Factorda muloqotda yaqinda Alisher aka, Hoshimov, yana kechagina boshqa do'stlarimiz, yana mana iyun oyida Barno Tursunova bilan Sherzod aka Tursunov bilan muloqot formatidagi yangi formatdagi bir tadbirlarni yo'lga qo'ydik. Iyul oyida Umidjon akam bilan investorlar psixologiyasi. Yaxshi tema ochildi. Seminar ko'rinishida emas, dialog ko'rinishida, muloqot ko'rinishida bir bizga qiziq desanglar, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Albatta bugungi suhbatlarimiz sizga qadrli bo'lsa, savollar ko'rinishida yozinglar. Alloh nasib qilsa iyul oyida biz nasib qilsa Umidjon akam bilan M-Factorda muloqot formatidagi tadbir reja qilganmiz. Shogirdlarimiz buni dalolat qilishadi. Men suhbatimdan bugun maza qildim, yangi rakursda kashf qildim. O'zim Centers Developmentga kirganim uchun bejiz mana samimiy. Albatta product placement, albatta hamkor sifatida Centers Towersga, Centers Developmentga Golden'ga biz minnatdorchilik bildiramiz. Bunaqa chiroyli studiyalarni, chiroyli bir pavilyonlarni bizga bergani uchun, lekin investorlar psixologiyasi sifatida qalban unda qarasam hali guli-guliga tushadigan, o'zim samimiy havas qilgan inson sifatida spesial farqini ham 3 ta xotdan keyin 4 ta xotdan keyin obligatsiyami, bitcoinmi, tillami, qimmatli qog'ozlarmi, mashinami, nedvижимостmi degan savolga samimiy javob topdim. Men o'ylaymanki, bizani tomosha qilayotgan muxlislar ham Umidjon akam bu rakursda, investorlar psixologiyasi rakursida kashf qildi. Afsuski xabarni qo'sha olmaymiz. Biznes klubimiz yopiq tadbirda sizni Xudo xolisa mehmon sifatida taklif qilishga reja qildik. Unga minnatdorchilik bildiramiz va iyul oyida muxlislarimiz Alisher akam, Hoshimov Korzinkani CEO sifatida, rahbar sifatida ko'pchilikka juda bir mazmunli tadbir, mana Centers Towers qo'lda tadbir tashkil qildik. Juda ko'pchilik mamnun ketishdi. O'ylaymanki, siz o'zingizga bilinmasa-da bu bilimlaringiz bizning tadbirkorlar uchun, bizning muxlislar uchun qadrli bo'ladi. Salomimizga aliga olib, shunaqa mavzudagi muloqotda Alloh nasib qilsa kelaman desangiz, biz va muxlislarimizga samimiy bir minnatdorchilik bildirganmiz. Bugun nimadan ko'nglingiz to'lmadi? Ya alhamdulillah yaxshi bo'ldi, Xudoga shukr. Yaxshi mavzu ko'tarilibdi va bu mavzuni Xudo xolasa o'sha iyulda yopiq holatdagi tadbirkorlarga ma'lumotlarni berib ulatsam, men doim xursand bo'laman va bu yerga kelganimdan o'sha Centers bo'lsin, Golden Lake bo'lsin, men bir narsani ayta olaman, har doim o'zi har bitta inson endorse qiladi, ya'ni qaysidir insonni tasdiqlaysan, shu insonga ishonasan desa, ishoninglar, men Ibrohim akam qilayotganlari bo'yicha uni akalari Hasan akam, Husan akam bilganligim uchun va men qo'rqmasdan bu yerga kirgan odam baraka topishini ayta olaman. Chunki bundan oldingi holatlarda Ibrohim akam bilan bir ikkita oldi-berdi holatlarda ularni lafzlari, ularni gapirilgan gaplarni ustida turishlari har doim ishonchlilik darajasini oshirgan. Va bu narsalar ijtimoiy tarmoqda bemalol qo'rqmasdan aytaman. Agarda mabodo Centersdan yoki Golden Lake'dan olish imkoniyatingiz bo'lsa, albatta bu insonni qurishi, tugatishi va o'sha darajada bo'lishiga qo'rqmasdan endorse qiladi, ya'ni dalolat qila olaman. Rahmat, dalolat qila olaman. Rahmat Umidjon aka, men sizni yaxshi ko'raman. Bilasiz, qalban juda ko'p yaxshilik ko'rganmiz, ham shaxsiy, ham oilaviy, ham farzandlar, ham necha yillik qadrdonmiz. Bir-birimizga ko'p yaxshiliklarga sababchi bo'lganmiz. Alloh siz ilmingizni ziyoda qilsin, farzandlarimiz sizga o'xshasin. Yaxshi insonsiz, fe'li keng insonsiz. Bugun ko'rsatuvimizni hamkori Patchi brendidan shirinlik bor. Uyda borganda bir farzandlar bilan duo qilib, qilasiz, choy qo'yasiz, hojatxonalarga, ota-onalarga bir hadyalarni ulashasiz. Yakuniy investorlar psixologiyasi, kapital loyihasining muxlislarga tavsiyalar, tilaklar, yakuniy fikrlaringiz. Yakuniy fikrda bizani ko'rayotgan har bitta insonga
rosa xohlardim haligi aytganimdek, bilim albatta sizni bir darajadan ikkinchi darajaga olib chiqadi va bunga astoydil harakat qilishlarini istardim. Chunki hozirgi bo'lingan podkastlardagi ulashilgan bilimlar ham ko'p holatda darsliklarda berilmaydigan bilimlar deb qo'rqmasdan aytgan bo'lardim. Keyin ikkinchi holatda rosa xohlardimki, siz xodim bo'lasizmi yoki kichik biznes egasi bo'lasizmi yoki katta biznes egasi bo'lasizmi, bu 3 ta yo'nalishdagi odamlar har doim investitsiya darajasiga chiqishga intiladi va bu darajaga chiqish uchun sizda haligi aytganimdek disiplina bo'lishi va insonni bilim darajasidagi ko'nikmalari bo'lishi sizni o'sha darajaga chiqish imkoniyatlarini oshiradi. Shu bois hammaga Xudo xolasa investitsiya chiqish darajasigacha bo'ladigan insonlar va farzandlar bo'lishligini tilakdoshiman. Sog' bo'ling azizlar, bizga yurtda tinchlik bo'lib, do'stlar salomat bo'lsa. Salomat bo'linglar, Umidjon aka. Salomat bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Siz